Endi bitta narsa bor-da, mana odam bilan yerni bir-biridan ajratib bo'lmaydi-da. Chunki odam qattadir yasalib, qattadir paydo bo'lib, keyin yerga olib tushib qo'yilgani yo'q-da. Bu aynan yer yaratgan narsa, odam, inson. Atom parchalanishini boshqara oladigan odam sivilizatsiya, bu yuksak sivilizatsiya bo'ladi. Ya'ni atomni o'zlashtirgan sivilizatsiya deb gapirgan joylari bor-da. Ko'pincha mana asosiy dominant bo'lgan dinlarda ikkita asosiy narsa bor-da, bu tug'ilish bilan o'lish. Tug'ilishga qarashadi va o'lishga qarashadi va o'limdan keyingi hayot. Ya'ni siz yashash davringizda juda ham katta e'tiboringizni keyingi hayotga, ya'ni buni imtihon deb qabul qilasiz. Bitta tadqiqot bor edi, birinchi burger qilishganda. Birinchi burger qilib berishdi. O'shanda bu dunyodagi eng qimmat burger sifatida aniqlangan. Tarixga 480 ming dollarmi deb belgilashgan burgerni. Chunki dunyoni turli nuqtalarini qarasangiz, temperatura rekordlari mavjudda. Bu Xitoyda ham temperatura rekordi bor, AQShda ham. Hatto shimoliy qutbga qarasangiz ham o'ziga yarasha o'sha temperatura rekordi turibdi o'sha hududga tegishli. Bitta narsa bor-da, ana jinni butilkaning ichida ushlab turishdek gap. Siz quyosh qayerda ushlab turasiz, yerda million gradus issiqlik. Markazida tam yuzada nechidir 1000 gradus issiqlik haqida ketyapti. Insoniyat tamaddumida baribir energetikada juda ham katta rolni quyosh o'ynaydi. Bu domla endi aytadi. Husayn Boyqaroqni misol keltirdim. Husayn Boyqaroq ertalab turar ekan, o'zi boyiga yoqar ekan, xonasini o'zi istar ekan, anonusini qo'yib, keyin o'zining ishlarini, shahamini yoqib, ishlarini qilar ekan. Elektr energiya insoniyatni, jamiyatni o'zgartirib bo'lganda, siz elektr energiyaga moslashgan, o'sha energiyani bilan yashayotgan, energiyaga to'liq u bilan voyaga yetgan. Voyaga yetgan odamdan energiyani olib qo'yasiz, Husayn Boyqaroqga qaradingiz. Husayn Boyqaroq yashash tarzida elektr energiyani o'rni yo'q-da. Shoh bo'lsang ham iloji yo'q-da uni. Iloji yo'q, prosta o'rni yo'q. Xo'p, barchaga assalomu alaykum. Bu Qurultoy podkastining navbatdagi soni. Bugun nazarimda o'zgacha son bo'ladi, chunki biz ilk marotaba o'tmish haqida emas, balki aksincha kelajak haqida gaplashamiz. Kelajak ham tarixchilar o'rganadigan soha hisoblanadi, chunki o'tmishdagi faktlarni va bugungi holatni tahlil qilgan holda olimlar kelajak qanday bo'lishi haqida qandaydir bir tasavvurlarga ega bo'lishadi va tabiiyki bu tasavvurlarni biz bilan o'rtoqlashadi. Ikkinchidan, Qurultoyga ilk bor texnik fanlar vakili tashrif buyurdi. Mehmonimiz fizik olim, fizika va matematika bo'yicha falsafa doktori Rustam Akashurov. Ustoz, xush kelibsiz. Rahmat, ustozlar. Rahmat. Bugun yuqorida ta'kidlaganimdek kelajak haqida gaplashamiz, lekin kelajak haqidagi tasavvurlarni biz oddiy odamlar nimalar asosida shakllantirganmiz? Tabiiyki, badiiy adabiyotlar, kinofilmlar va aynan mana shular orqali bizda qandaydir tasavvurlar yuzaga kelgan. Lekin olimlar bevosita kelajakni qanday konstrukt qiladi? Ya'ni fanda bu jarayon qanday kechadi? Nazarimda aynan mana shundan boshlasak maqsadga muvofiq bo'ladi. Marhamat. Kelajak, kelajakki mana uzoq kelajak haqida olimlar qayg'urmaydi, men sizga aytsam. 100 yil oldinga prognoz berish juda qiyin. Bu badiiy adabiyotda yaxshi beriladi, kelajak aytishadi. Mana sovet adabiyotini qarasangiz, 2000-yillarda biz Marsga uchib ketishimiz kerak. Juda fantaziyasi keng bo'lgan. Bu ruslar o'sha 2020-yil haqida gapir, 2020-yil haqida darvoqa aytgan joyi bor. Uchadigan joylarini qaysidir planetalar, egzoplanetalarga uchamiz dedi. U hozircha raketalar faqat Ukrainaga uchyapti. Shunga bu juda anaqa nima edi? Ну, g'alati. Мы с Украиной воюем deydi, а против кого deb so'rashadi-ku. O'shanaqa. Olimlarda sal ratsionalroq bo'ladi bu narsa. Asosan olimlar hamma dagatkalari bugungi mavjud qonunlar aniqlangan, ya'ni zakonomernost deymiz, qonuniyatlar, tabiat qonunlari asosida qanaqadir bir texnik yechimlar
asoslangan holda qilinadigan narsada. Bugun masalan qaysidir fizik qonun bor, nazariy jihatdan ochilganda, mana nazariy jihatdan aytaylik, o'tgan asr boshida masalan fotosintezdan boshlanib, o'sha foton yordamida birinchi o'sha fotoelektrik hodisasi ochilganda, endi uni qayerga ishlatadi buni? O'sha paytdagi olimni kelajagini ko'rib boshlasa, birinchi navbatda bizda mana o'sha fotovoltaik effekt turibdi. Fotovoltaik effektni nimaga ishlatamiz degan savolni keltirib chiqaradi, u yog'i keyin dagatga ketdi. Hamma narsa o'sha effektni atrofida quriladi. Ya'ni har birta fizik aniqlangan qonuniyat effekt atrofida uni application, ya'ni ishlatish, amal qilish, qayerga qo'llash vazifalaridan kelib chiqqan holda kelajakka bashorat qilishadi. Unaqa badiylashtirgan holda qanaqadir uchadigan uylar, bir narsalar, yana qanaqadir bir boshqacha gravitatsion maydon, shunga o'xshagan narsalar bilan olimlar shug'ullanmaydi. Nazariy mavjud narsalarni qo'llanilishi deylik. Bugun bor nazariy qanaqadir qonun, nazariy jihatdan shu narsa mumkin degan qarash bor. O'sha qarashni qo'llanilishi. Mana shu kelajakka ko'rishdi. Lekin futurologiya ham bor-ku. Masalan, hali kashf qilinmagan texnologiyalar, hali kashf etilmagan qonuniyatlar bir kun kashf qilinadi degan. Uni ilmiy asosi yo'qmi? Yo, futurologiya ham har xilda. Futurologiyani o'zi fan sifatida, ну, bilasiz-ku, fanni qanaqadir определённый o'zining instrumenti bo'lishi kerak. Futurologiyani instrumenti, masalan, o'sha fan tushunchasiga to'g'ri kelsa, buni fan deb qarashingiz bo'ladi, lekin futurologiya bu to'laqonli fan emasdi. Baribir hozirgi kunda mana nazariy jihatdan mavjud bo'lgan narsani amaliy qo'llanilishini bashorat qilish va uni qanaqa shaklda bo'ladi, qanaqa ko'rinishda bo'ladi, o'sha narsani olimlar ko'proq ana kelajak deb qaraydi. Bugungi kundan kelib chiqib va kelajakda mana hozir aytishadi-ku, magnitni chistitsa bo'lishi mumkin deydi. Keyingi kelajakka bashoratida o'sha kelajak ko'rinishi shaklida o'sha magnitni chistitsa bo'lsa nima bo'lardi? Qanaqa o'zgarish bo'lardi, qanaqa texnologiya bo'lardi, o'shandan kelib chiqib ham qilishi mumkin-da. Ya'ni bugungi kundagi nazariyalar va o'sha gipotezalarga asoslangan holda. Hamma narsa mana shu ikkita narsaga asoslanadi. Mavjud nazariyalarga, hali bu amaliy qo'llanilishini topmagan va o'sha gipotezaga. Shunda biz necha yillik kelajakni bir aniqroq ko'ra olamiz. O'zi mana fanga asoslangan holda uzoq yillik, uzoq istiqbolli davlat dasturlarini tuzadi-ku, davlat dasturlari emas, bu planetariy masshtabda ham qilinadi. Masalan, qanaqadir konvensiyalar, shunaqa narsalar bo'ladi-ku, mana dekarbonizatsiya masalasi ketyapti, 2050-yilgacha qarashyapti. Mana shunaqa aniq bashorat juda ham katta ehtimollik bilan bo'lishi mumkin bo'lgan davrni qaraydigan bo'lsak, bu albatta fanga asoslanadi va fan ko'pincha 30 yil beradi. 30 yil, 50 yil bu ssenariylar tuziladi. Har qanaqa ssenariy, bu faqat bitta ana kerib deydi, masalan, kamida 4-ta ssenariy tuziladi. Mana bunaqa yo'nalishda ketsak, 30-yilgacha mana bu ishlarni amalga oshira olamiz va mana bunaqa yechimga kelamiz. 50-yilgacha mana bunaqa yechimga kelamiz degan. Masalalar ko'riladi. Keyin texnologiyalar mavjud qonuniyatlardan tashqari nima ham hisobga olinsa kerak menimcha. Bor-ku, masalan, yaqin 30 yilda energetikada shunaqa muammo, ekologiyada shunaqa muammo. Ya'ni shuni hal qilish uchun ham ishlash kerak bo'ladi-ku, to'g'rimi? Unaqa bashoratlar ham bormi? Ya'ni 30 yildan keyin ob-havo qanaqa bo'lishi? Bashorat bor, lekin ular ham mavjud nima edi, baza danniga, kuzatuvlarga asoslanganda. Mana bugunnikini olasiz, bugunni hamma mavjud kuzatuvlaringiz natijalarini olasiz, siz o'shalarni asosida ssenariy tuzasiz. Siz uni dinamikasini ko'rasiz. Vot kecha qanaqa edi, bugun qanaqa bo'ldi, ertaga qanaqa bo'ladi. Mana shu dinamikani ko'rgan holda siz turli xil o'sha faktorlar, har xil noma'lumlar bor, o'sha noma'lumlardan kelib chiqqan holda turli faktor omillarni hisobga olib, siz turli xil ssenariylar tuzasiz. Bu konservativniysi bo'ladi, optimalniysi, optimistichniysi bo'ladi. Optimistichnisida siz eng yaxshi anaqalarni ko'rasiz. Konservativniyda eng o'sha yomon tomonini ko'rasiz. Demak, u biz o'ylagandek, o'sha
nima deydi, rus tilida aytadi, burni fantaziyaga emas, real omillarga qarab bashorat qilinadi. Lekin qiziq narsa bor-da, mana burni fantaziya yozuvchilarda bo'ladi-ku, ko'pincha yozuvchilar bashorat qilgan narsa bo'ladi-da, fantastik kinolarda ko'rasiz-ku. Mana qanaqadir bir ekranni ochib olib bir narsalar ishlaydi. Ray Bradbury eng zo'r misol. Juda ko'p ana narsalarda hozirgi kunda baribir bo'yotdi-da. Endi ko'p narsasi masalan o'sha davrda aktual bo'lgan narsalar bo'yicha yozilgan. Masalan, ko'p fantastlarni qarasangiz, eng yuqori texnologiya bu atom parchalanishiga asoslangan texnologiya deb qarashadi va atomga egalik qilgan ayniqsa bu Azimovda ko'p kuzatiladi. Isaac Asimov. Isaac Asimovda shuni qiladi, mana atomni parchalanishi, ya'ni atomni parchalanishini boshqara oladigan odam sivilizatsiya bu yuksak sivilizatsiya bo'ladi. Ya'ni atomni o'zlashtirgan sivilizatsiya deb gapirgan joylari bor-da. Demak, o'sha paytda bu asar yaratilgan paytda o'sha texnologiya ilmiy jihatdan juda aktual bo'lgan, bu eng o'sha kunni povestkasida bo'lgan narsa bo'lgan, u ham shundan kelib chiqqan qoldi. O'sha kunnidan kelib chiqib ani o'qiganda buni yozgan. Masalan, aytaylik Amerika shu narsaga erishdi, boshqalardan ancha ustun bo'lib ketdi-da. Agar adashmasam, robototexnika qoidalari ham ta'sir qildi real robototexnikaga. Bir tomoni bor, Isaac Asimovning o'zi shunchaki yozuvchi emasdi, olim. Olim. Katta olim. U 500 dan ortiq narsa yozgan, ilmiylari ham bor, badiylari ham bor. Masalan, Ray Bradbury'ni ko'proq yozuvchi. Yozuvchi u ilmiy fantastikasi ko'proq qanaqadir moral berishga xizmat qiladi. Ya'ni masalan o'sha Fahrenheit 9 ham bu yerda texnologiyalarni ta'riflashga katta e'tibor bermaydi. Asosiy maqsad diktaturani, kitobsizlikni oqibatini ko'rsatish, inson ruhiyatini ochish, shunaqa narsalarga e'tibor beradi. Azimov u konkret aynan fan kelajagini ko'rishga harakat qiladi. Real tadqiqotlarga asoslanadi. O'sha Ya robot degan kitobida ham konkret u yozgan narsalar bugun ham amal qiladi hattoki. Shunga manimcha muallifga ham bog'liq bo'lsa kerak. Muallifga ham bog'liq, endi ko'pincha fantastlar o'sha mana jamiyat bor, texnologiyalar bor-da. Texnologiyalar rivojlanyapti, jamiyat ham o'sha soatvetsini rivojlanib boradi, o'sha texnologiyaga moslashib boradi. Rivojlanishdan tashqari jamiyatni o'zi transformatsiya bo'ladi-da. Bu kechagi bugun bir yangi texnologiya ommaviy ravishda kirib kelsa, qanaqadir revolyutsionniy texnologiya kirib kelsa, jamiyatni o'zida ham o'zgarish bo'ladi-da. O'sha paytdagi munosabatni aks ettiradigan asarlar ko'p. Masalan, Kurt Vonnegut olsangiz, klassik asar o'sha mexanistik pianino. Aynan hamma narsa robot mashinizatsiya bo'lgan paytda odamlar nima bo'ladi, jamiyatda qanaqa o'zgaradi, ish taqsimotidan tortib odamlarning o'zini bir nima deydi, baxt tushunchasi ham sal boshqacharoq o'zgarish haqida ketadi. Shunaqa falsafiy nima deydi, qarashlar ko'pda. Olimlarda unaqa emas, olimlar aynan mavjud danniylarni asosida ssenariy qiladi. Yozuvchilar bilan olimlarning farqi shunda. Hozir shunaqangi ssenariylardan bir ikkitasini misol keltira olasizmi ustoz? Misol uchun qaysidir davlatda bu masalan ekologiya yo'q, hozir globalniy potepleniye mavzusida bir nechta hozir meda ssenariylar bor. Bu o'sha eng optimistichnisidan tortib konservativnigacha har xil ssenariylar ketyapti. O'sha bu alohida qishloq xo'jaligiga qanaqa ta'sir qiladi, migratsiyaga qanaqa ta'sir qiladi, ya'ni iqlim migranti degan tushuncha paydo bo'lgan. O'sha narsa bular hammasi tsipochkada bir-biriga bog'lanib ketgan va o'shanga keyin anaqa dasturlar, taklif qilingan dasturlar bor. Har ssenariy bo'yicha mana 30-yilgacha nima qilishimiz kerak, 50-yilgacha nima qilishimiz kerak degan. Bu energetikada ham bor. Masalan, hozirgi ssenariy bo'yicha eng yaxshi ssenariy bo'yicha 50-yilga kelganda qayta tiklanuvchi energiya manbalaridan olinayotgan energiyani ulushi umumiy o'sha yer sharidagi energiya ulushini 50% tashkil qiladi degan o'sha nimaydi ssenariy bor. Bu ssenariy hozirgi oxirgi 10 yildan degi dinamikadan kelib chiqqan holda hozircha o'zini oxirgi 3 yilda oqlab kelyapti, ya'ni o'sha yo'nalishga ketyapti. Hatto o'sha optimalniydan ham optimalniroq ssenariylar paydo bo'lib boshladi, undan ham ko'payyapti deb, ya'ni hozir oxirgi yillarda bu mana Xitoy sharofati bilan va o'sha boshqa ya'ni quyosh energetikasiga juda katta investitsiya tikayotgan davlatlar sharofati bilan bu ssenariy yanada o'zgarib boryapti. Si Cinpin boshchiligidagi islohotlardan natijasida. Men Markaziy Osiyo bo'yicha ssenariylar bilan tanishgandim, tadqiqot bor.
Markaziy Osiyoda iqlim o'zgarishi 2059-yilgacha bo'lgan ssenariylar bilan tanishib chiqqanman. Eng optimalnisi seryomg'ir ssenariy edi. Ya'ni iqlim o'zgarishi ko'p yomg'ir yog'ishiga sabab bo'ladi. Bu degani endi juda qurg'oqchil bo'lmaydi-da. Bar yomg'ir bor. Eng pessimistigi qurg'oqchil ssenariy edi. Unga ko'ra shunaqa tavsiyalar berilgandiki, ko'pgina ekiladigan kulturalarni almashtirish kerak. Masalan, suv ko'p ichadigan kulturalar bor, to'g'rimi? Paxta yoki guruch. Ularni o'rniga nima tavsiya qilingan? Makkajo'xori ko'proq ekish tavsiya qilingan. Keyin chiya. Chiyamidi? Chiya. Chiya tavsiya qilingandi, lekin paxta ekdimaptim. Mana shunaqa ssenariylar taklif yechimlar taklif qilgan, lekin uni pastda kommentariyni kritika turibdi. To'g'ri, o'rnini bosib yaxshiroq hosil olish mumkin, lekin oziq qiymati pastroq baribir bularni bug'doy yoki guruchga nisbatan deb. Bu tabiiy yo'llar bilan qilinadigan narsada. Mana BMT har safar insoniyat oldida turgan asosiy muammolarni e'lon qilib boradi. Bu qurg'oqchilik birinchidan, o'sha keyin oziq-ovqat yetishmovchiligi bo'ladi, iqlim o'zgarishi, juda ko'p masalalar bordi. Terrorizm ham bor buning ichida. Xullas, o'sha yerda har safar e'lon qilganda bitta muammo birinchi o'rinda turadi. Eng asosiy muammodi bu energiya yetishmovchiligi muammosida, ya'ni arzon dostupni energiya, hammaga o'sha keragidan ortiq energiyaga ega bo'lish. Mana shu muammoni hal qilsa, men o'ylaymanki, juda ko'p qolgan muammolar, mana qurg'oqchilik deymiz, to'g'rimi? Suvsizlik deymiz. Suv nima? Suv zaxiralari juda ham ko'p, yer osti suvlari bor ba'zan. Okean suvi bor, masalan, ichish mumkin emas uni, lekin uni qozonlasa bo'ladi. Qayta ishlasa ham uni chuchuk suvga aylantirsa bo'ladi-da, qayta ishlasa bo'ladi. Juda ham ko'p yechimlari bor, masalan, kondensat qilish mumkin havodan. Lekin masala boshqa joyda-da, bu necha pulga aylanadi, o'sha bir stakan suvingiz qanchaga aylanadi? Qayta ishlash uni. Mana shu masala turadi-da. Agar energiya, bu gap energiyada. Bugun bizani O'zbekistonda hozir qancha bo'yapti? Birjada 900. Ну endi buni bilan jismoniy shaxs shug'ullanmaydimi, yuridik shaxs sotib oladigan narxi aytaman. 980 so'm, shunaqada 1000 so'm kilovat soat elektr energiya bo'lsa, bu bir stakan suv 100 palon pulga aylanadi-da. Bu o'zini oqlamaydi demoqchiman. Bu energiyani o'zi juda ham arzon bo'lsa, energiya juda ham dostupni bo'lsa, ortiqcha bo'lsa, siz xohlagan mana qaysi qilsangiz bo'ladi. Hozir aytdingiz-ku, faqat mana shularni yetishtirish mumkin, bu tabiiy yetishtirish, to'g'ri. Lekin siz mana bunaqa bashnya ko'rinishida ekiladigan nima edi, har xil bashnyalar bor-da, turli o'simliklarni olasiz, sharoitini qilib berasiz, sun'iy ravishda. Va shundan hosil olasiz. Masalan, Isroil bu bilan juda intensiv shug'ullanadi. Bu qimmat. Texnologiya qimmat, bunga energiya talab qiladi, issiqlikka boshqarishingiz kerak, yorug'lik berishingiz kerak, hamma narsa borib energiyaga taqaladi. Endi men o'qigan tadqiqot qishloq xo'jaligi bo'yicha edi, boshqa omillar hisobga olinmagan. Yo'q, aytmoqchi bo'lganim, hamma joyda o'sha muammo bor, muammo, hatto terrorizmni ham hal qilsa bo'ladi-da. Terrorizm asosiy pastavchiki, baribir xolismi yo'mi, 3 ta 4 ta alu frik yetmasa, boy davlatlardan kelgan. Asosan kambag'al davlatlarni o'sha chiqarib berayotgan anonsida сырьевой предатель deymizki rus tilida, o'sha anaqa kambag'al davlatlarda u davlatni, masalan, iqtisodiy o'sishiga baribir energiya kerakdi. Ko'p narsani o'sha pul bilan hal qilsa bo'ladi-da. Masalan, Iranni yo'qolib ketishi ham nima pul sababdi. Gap pulga borib taqaluvdi. Luboy o'sha separatistik harakatni baribir tagida resurslarni qayta taqsimlanishi boshqa narsaga yotadi. O'shani kuluvchi kaliti baribir energiyaga borib taqaladi. Ana ocharchilik masalasi deymiz-da, hozir qo'y mol yetishtirishingiz kerak. Oziq-ovqat xavfsizligi eng katta muammo. Endi qarang, mol xol yetishtirishingiz kerak, siz uni sadirjat qilishingiz kerak. Uchun dashki haydaysizmi, tabiiy ravishda ular boqasizmi, yem sotib olasizmi? Chiqasiz cho'lda hech narsa yo'q, tam. Yem sotib olaman desiz qimmat. Va siz o'sha yetishtirishda qiynalasiz-da. Bu juda ko'p joydagi yangi reallikda, hozir global ishda muammoga keltirib chiqaryapti. Hamma Argentina emas.
Lekin hozir bir nechta tadqiqotlar bor va o'sha tadqiqotlar juda o'zini yaxshi oqlagan hamda hozir Singapur buni o'sha amalda qo'llashga ruxsat berdi birinchi davlat sifatida. Bu go'shtni sun'iy yetishtirish. Sun'iy go'sht. Buni nimasi yana qiziq bilasizmi? Mana siz ani qo'yni qaysi joyini yeyish yaxshi ko'rasiz? Oyoq. Oyoq qismi. Mazali yo'q oyoq. Oyoq eng shirin qismi hisoblanadi. Bo'yin ham bor. Bo'yin ham bor. Nima qovurganda albu bir piyozlar bilan zo'r ketadi. 1 gram bilan. Choyxonada. Choyxonada o'o vabshe zo'r narsa. Lekin mana shu bo'yin bilan sizga bo'yin, sizga oyoq yeyishingiz uchun bitta tsela qo'y o'stirish kerak-da. Uni kallasi bor. Jonivori, qorni bor. Ichaklari bor masalan. Prosta bilmayman, birov yeydimi yo'qmi, tashlab yuboradimi, men kallani. Ishlatiladi aksariyat qismi. Ну, siz yemaysiz-da, masalan, aksariyat odamlarda tanlov bo'lsa, oyoq yeydimi yoki ichak yeydimi desa, ko'pincha oyoq yeydi-da. A siz masalan, stvolovoy kletkasini olamini o'stiraman desangiz, siz uni prosta oyog'ini o'stirishingiz mumkin. Sizga u kallasi kerak emas. Kallasini ishlatmaysiz, nima qilasiz uni kallasini, to'g'rimi? I nima edi? Bo'yin kerak bo'lsa, bo'yin o'stirasiz. Keyin siz uni fukusini ham aniq qilsangiz bo'ladi-da. Stvolovoy kletkani o'stirishyapti. O'stirishyapti. Bu bitta tadqiqot bor edi, birinchi burger qilishganda. Birinchi burger qilib berishdi. O'shanda bu dunyodagi eng qimmat burger sifatida aniqlab ketilgan, tarixga 480 ming dollarmi deb belgilashgan shu burgerni. Ha, texnologiya qimmatda qani? U hali donalab chiqdi-da, masalan, o'shani qilib ko'rsatishdi, shu to'g'ri, mana burger qilsa bo'ladi deb. Uni yeb ko'rgan odamlar, ha, buni sochni, ya'ni yaxshi bir anaqa sochni bo'lib chiqqan. Juda quruq ham emas, chunki boshqara olaydi o'sish jarayonini. Nazorat qilgan xabar etapini. O'sha 480 mingmi bu dajasilar Istanbul degan burger kingdan ham qimmatdi. Ichgan choyimizni. Yo'g'ani vodiydagi urf bo'ldi, tilla yugurtirilgan burgerlar, shashlik. Nima, pishvoy zolota deb oziq tillasini ustiga yopishtiran. Ha, daji o'shandan ham qimmatdi. Endi bu narsani hali hech kim ruxsat bermayotgandi, birinchi bo'lib Singapur ruxsat berdi. Mayli, o'stiringlar, molodsi. Balki qo'y qaydaydigan joyi yo'q ularni. Hamma go'shti ana u yerda qilib oladi. A, mana bunaqa fabrika qursa, go'sht bor-da. Kelajakda bari degan bilan o'zi deyarli tabiiy moddalardan iborat bo'ladi u. Yo'q, bari bir masalan, sun'iy ham, tabiiy ham bir xil usul bilan o'stiriladi. Masalan, tabiatda ham o'sadi-ku. Go'sht hosil bo'ladi, go'sht o'sadi, o'sha bu tabiiy jarayon natijasida-da u ozuqa yeydi, boshqa narsa qiladi, biokimyoviy reaksiyalar, har xil quyosh ta'siri, issiqlik ta'siri, boshqa narsa, ya'ni o'sish sharoiti bor-da o'sha anaqa go'sht massasini hosil bo'lishi. A siz o'sha narsani sun'iy ravishda, ya'ni o'sha sharoitni qilib beryapsiz, sun'iy ravishda hosil qilyapsiz. Bu ham o'sha jarayonlar, bundoq o'ylab qarasa, lekin sun'iy bu etik masala turibdi-da bu yoqda. Etik masala baribir sizlar gumanitar sifatida bilsanglar kerak. Endi o'shanaqa podxodga o'tsak, mana hayvonlar bilan munosabat, odamlarni hayvonlar bilan munosabati qanaqa o'zgarishi mumkin? Biz hayvonlarni, masalan, mol yoki qo'yga buni go'sht yetkazib beruvchi sifatida qaramasak-da, ular populyatsiyasiga bu narsa ta'sir qiladimi yoki odamlarning o'sha uy hayvonlariga munosabati qanaqa o'zgarishi mumkin? Populyatsiyaga ta'siri shundan iborat bo'ladiki, qo'y mol kamayib ketadi. Chunki birinchi navbatda ular shu go'shtga, sutga bo'lgan ehtiyoj tufayli ko'paytiriladi. Masalan, vegetarianlar janjal qiladi-ku, go'sht yeyish mumkin emas, shafqatsizlik deb, lekin ularga qarshi asosiy argument shundan iboratki, biz go'sht yemasak mana shu jonivorni mavjud bo'lmas edi. Ya'ni yovvoyi tabiatda qirilib yo'q bo'lib ketar edi. Biz esa ularni ko'paytirib, juda ham ko'paytirib, qisqa muddat bo'lsa ham yashash imkoniyatini beramiz. Hozir mana bunaqa anular bor-ku, har xil tashkilotlar, qizil kitobga kiradigan, hayvonlar ushlab turadigan, tam qaysidir bingalski. Endi u boshqa masala. Hozir mana. Endi tasavvur qiling, qo'y qizil kitobga. Yani agar qo'y yeyilmasa qizil kitobga yodimga tushgan narsa, chunki tabiatga moslashmagan. Ay bitta qanaqadir zapovednik qo'ylarga qilib. Hali Nasharasha shousida Jori Kvartanov obrazi bo'lardi-ku, bolalar uchun hayvonot dunyosi degan ko'rsatuvda shashlik olib keladi studiyaga.
Shunaqa narsa bo'ladi-da. Yo'q, bu o'zi qo'y bilan molni inson xo'jaligida aniq vazifasi bor-da. Shu uchun mavjud ular, tabiatga qo'yib yuborsangiz tirik qolmaydi ular. Yo'q, hozir bizani munosabatimiz shuda, ularga go'sht sifatida qaraymiz, shu uchun yetishtiramiz-da. Ularni tabiatga qo'yib yuborsak, tabiatda nimaga yo'q bo'lib ketadi deysan, o't ular bizga berayotgan o't ular biz. Yo'q, yirtqichlar bor birinchidan. Ularga hujum qiladi. Qarang, mana ikkinchidan o'tolan resurs cheklangan. Bu yo'q qurg'oqchilik. Yo'q. U hozirgiday ko'p bo'lmaydi ular xullas. Urgutda qanaqa boqishadi qo'y bilan sigirni? Tog'larga qo'yib yuborishadi. Ha, tog'larga qo'yib yuboring, qaytarib olib kelmang, yursin o'sha yerda. Endi cho'ponlar qaramasa bo'ri hujum qiladi, to'g'rimi? Bo'ri hujum qiladi. Suv kamayib ketyapti Urgutda ham, yildan yilga. Urgutda ham, Urgutga ham qoldirgan bo'lsanglar bir 3-4 bo'ri qoldirgansizlar. Ko'p qani. Soyda, Urgut soyda suv kam yil sayin. Hay, baribir chotdi-ku odam boqqan paytda. Yo'q, men sizni tushundim, aytmoqchimanki, ular kamayib ketadi, chunki ularning ko'pligining sababi odamlar maqsadli ko'paytirgan. Agar odamlar ularni xonakilashtirmasa, ular yo'q qirilib ketardi, yo'q hozirgidan kamroq bo'lardi. Shuni aytmoqchiman. Endi bu oddiy evolyutsiya qonuniyati-ku, ya'ni o'zining nishasini topamiz, qirilib ketadi. Shu nishani topishiga bog'liqda qo'ymoq. Balki. Biz o'stirmaymiz, to'g'ri kelmaydi. Yo'q, sun'iyni men tushunmoqchi bo'lganim, sun'iy yo'l bilan o'stirilganini xuddi o'sha go'sh bo'ladi. Ya'ni u imitatsiya emas, plastik emas. Xuddi o'sha go'sh. Tarkibi bir xil. Onda farqi yo'q-ku. Qo'zichoq katta bo'ladi-ku, qo'yga aylanadi, anaqaga aylanadi-ku. O'sha yerda go'sht massasini hosil bo'lish jarayoni bor-da. Oziqlantirasiz, suv berasiz, boshqa narsa, boshqa. Endi o'shani prosta go'sht massasiga o'sha kerak bo'ladigan biokimyoviy reaksiyalarni stimulirovat qiladigan narsalarni sun'iy ravishda berasiz, ya'ni go'sht massasi o'sayapti-da. Lekin siz bu yerda aynan kerakli joyi o'stiryapsiz. Tomoni bor-da. Tushunarli, juda qiziq. Uni yeyishga o'rganish kerak. Keyin yana bitta narsa bor-da, men uni ishlab chiqarishga qo'yganda qancha havoga emissiya chiqadi bilmadim, lekin shuni aytmoqchi edim hozir. Endi mana sigirlarni hozir bitta alohida davlat deb qarasangiz, hamma sigirni bitta davlat qilib hammasiga fuqarolik bersangiz, masalan, Sigirlandiya qilib yuborsangiz, bu dunyoda emissiya chiqaradigan ikkinchi davlat bo'ladi. Birinchisi qaysi? Xitoy bo'lsa kerak. Xitoy. Ikkinchisi mollar, chunki mollarda ozon qatlamiga eng katta zarar keltiradigan narsalardan biri raketalar qatori. Yo'q, o'zi 1 kilogram go'sht yetishtirish uchun havoni ifloslash hisoblasa, buna hisob kitoblar bor, men aniq sifralarni aytolmayman-ku. Tabiiy yo'l bilan hisoblasa ham bu anchagina zararda. Masalan, o'sha 1 kilogram qo'y go'shtiga. Endi qo'y mol bor, toiletga chiqqanim baribir tabiatga qanchadir zarar keltiradi har bir jarayonda, va uni o'stirish payti, uni o'sha go'shini ko'paytirish jarayonida tabiatga juda katta zarar yetadi. Demak, ko'kchadagi shashlikchilarni ozon qatlamini teshilishiga juda katta nafasi bor ekanda, ziyon bor ekan, zarar qilganda. Shuning uchun agar sun'iy go'shtga o'tilsa, ekologiya ancha tozalanadi deyman. Endi bu kelajakka ko'rish, masalan, kelajakda birinchi navbatda biz hozircha ko'rayotgan kosmosni o'rgangan qismimizda yagona yashash mumkin bo'lgan joyimiz yerda. Yer. Baribir shunaqa podxod bo'ladiki, yerni asosan saqlab qolish, biz boshqa joydan seryo olsak, xomashyo olsak, boshqa narsa qilsak ham baribir yer insoniyatni kurortida. Ya baribir yashash, menimcha boshqa variant yo'q hozircha. Endi hozircha yo'q, chunki bitta narsa bor-da, biz ko'pincha adashtiramiz. Endi olimlar ham shunaqa fikrda beradiki, biz boshqa egzoplanetalarni qidiramiz, suda deydi-yu. Endi bitta narsa bor-da, mana odam bilan yerni bir-biridan ajratib bo'lmaydi-da. Chunki odam qattadir yasalib, qattadir paydo bo'lib, keyin yerga olib tushib qo'yilgani yo'q-da. Bu aynan yer yaratgan narsa, odam, inson. Yerni sharoiti, yerni o'zini o'zgarib borishi, o'zini evolyutsiyasi bilan odam evolyutsiyasi doim ustma-ust tushgan. Odam bu aynan yerni mahsulotida. Anu nima edi, kosmonavtlarni bitta gapi bor. Odamzod odam bo'lish uchun suvdan chiqdi deydi. Yana kimgadir aylanish uchun kosmosga chiqish kerak deydi. Ya'ni kosmosga chiqib, kosmosda butun insoniyat sivilizatsiyasi davom etsa, bu uje inson bo'lmaydi-da. Bu boshqa narsa bo'ladi.
Mana shu oddiy haqiqatni prosta tushunishimiz kerak, shu biz faqatgina yerda insonmiz. Keyin ko'plar noto'g'ri tushunadi, masalan, boshqa sayyoraga ko'chish shuni olib borib uyqurib yashab bo'lmaydi, u yerda atmosfera, boshqa bosim, magnit gravitatsiyasi, gravitatsiya. Umuman u yerda yashash uchun boshqacha sharoit bo'lish kerak, inson organizmi ham boshqatdan o'zgarish kerak bo'ladi. Shuning uchun hatto astrofizikada o'zi mana ko'p gapiriladigan narsa bor, terraformirование deydi, ya'ni qayergadir ko'chsak uni yerlashtirishimiz kerak deydi. Terraforming qilishimiz kerak. Uni ham o'zi qanaqadir ssenariylar bor. Uni avval yerga aylantirib, keyin ko'chishimiz mumkin deydi. Endi menimcha bu hali yerdagi moliyaviy imkoniyatli yetmasa kerak bitta sayyorani to'liq o'zgartirish. Qanaqadir bir stansiyaga borsangiz, birinchi navbatda siz u yerda gravitatsiya hosil qilishga harakat qilasizda, kosmik stansiyada ham. Doimiy ravishda gravitatsiya hosil qilishga harakat qilasiz. Sizlar vaznsizlikda sizga noqulay, yashab o'rganmagansiz. Endi boshqa joyga borsa, birinchi navbatda kupol hosil qiladi. O'sha insoniyat o'zi gumbaz. O'zi nafas oladigan havoni tarkibini maksimal yaqinlashtirishga harakat qiladi. O'sha kislorod miqdori, azot miqdori va boshqa gazlar miqdorini o'sha to'g'rilab olishga harakat qiladi va issiqlik, bizni tanamiz o'rgangan issiqlik va ko'p joyda atmosfera yo'qligini hisobida quyosh chiqqan va quyosh ketgan paytidagi temperaturalar kontrasti juda kattada, yerda unaqa bo'lmagan. O'shaning uchun o'sha kontrastni minimallashtirishga harakat qiladi. Ya'ni komfort yaratish demak. Yo'q, komfort emasda bu yashab qolish, prosta yashab qolish. Bu komfort o'zi keyingi etap. Siz tupa yashab qolishingiz kerak boshida. Yerda yashab qola olasiz, chunki siz yerni mahsulotisizda. Sizni bir joyga olib borib tashlab yuborsa, yashab qolishingiz qiyin. Chunki yerda paydo bo'lgansiz va o'sha yerni sharoitiga ideal mosmizda biz. Shu tomonlar. Gumbaz dedingiz, bu faqat hozir faraz shaklida, ya'ni yoki bu turdagi urinishlar bo'lganmi shu kungacha? Yo'q, biz hali eng primitiv bo'lgan joyimiz oyda. Oyga bir necha marta chiqib kelgan. Boshqa planetalarga bormaganmiz, qanaqa gumbaz haqida gapirishimiz mumkin. Endi birinchi qilinadigan ishlar haqida, masalan, Mars kolonizatsiyasi haqida gapirsangiz, o'sha terraformirovaniyadan boshlab uni eng asosiy o'sha bazaviy narsalari bor-da, bazaviy yashash uchun sharoit. Bu o'zingizni o'sha yashash muhitingizni yaratib olishingiz kerak. Uni qanimada qilasiz? Qanaqadir kapsulaning ichida yoki gumbaz ichida. O'sha yerda yashaydigan odamlarni soniga qarab tur. Elon Musk Marsga bilet sotayaptimi hozir? Bilmadim. Men kuzatmay qo'ydim. Bu aferalari ko'p bilmadim, ishlamayman. Shuning Marsga koloniya qilamiz, yo'q-yo'q deydi-yu. Marsda chang miqdori nihoyatda ko'p, bizdan bir necha barobar. Yerni texnikasi u yerda ishlaydimi, chang bosib bo'lmaydimi 1-2 kunda? Yo'q, yuribdi-ku shuncha zond. Yuribdi-mi? Yuribdi, mana shuncha zond yuribdi. Zondlar juda ko'p Marsda. Endi chang degani ham boshqa narsada, mana Saudi Arabistoni yoki Dubai changi bilan O'zbekistonning changini farqi bor-da. Chang zarrasini o'zining strukturasi bor, shakli bor, hamma narsasi boshqa-boshqa-da. Mana chet elga anaqaga o'sha Dubai tarafga borsangiz, kiyimingizga chang chiqsa, va bundoq qilasiz, chang ketadi-da bitta. Bo'ron ko'tariladi, hamma joyingiz qum bo'ldi, bundoq qilasiz, tushib ketadi. Bu yoqda bitta kiyimingiz chang bo'lib ko'rsam, uni mashinkada yuvib, bir nima qilmasangiz, u chang ketib ketdi. Bizda adgeziya juda kuchli. O'shanga Marsniki bilan Yerniki ham, Yerning o'zida ham turlicha chang haqida gapirganda, birinchi navbatda bu qanaqa chang degan. Yer bilan osmon ekan deb. Yer bilan Mars. Yer bilan Mars ekan. Xo'p, boyagi ssenariylar masalasiga qaytsak, atom energetikasi bo'yicha qanday farazlar bor? Biz voz kechamizmi, voz kechish kerakmi o'zi umuman? Men sizga aytsam, atom energetikasi bu atom parchalanishi juda ko'p ilmiy narsalar qilingan, lekin bu xuddi gaz yoqish, ko'mir yoqishdagi primitivniy narsada. Bu oddiy mana shu haqiqatni birinchi tan olaylik. Bu parovoy, bug' mashinasi shundoq. Bir xil bittasida masalan gaz yoqib, issiqlik elektrostansiyasida gaz, mazut yoqib, o'sha par hosil qilsangiz, bug' hosil qilsangiz, bu yoqda o'sha aktiv zonada o'sha yadro atom reaksiyalari orqali shu ishni qilasizda. U yog'i yara o'sha bug' mashinasida ana rotor stator sistemasi aylantirasiz, rotor generator sizga anaqa qilib beradi, tok ishlab chiqib beradi. Shu primitiv narsa bu. Buni kelajagi haqida gapiradigan bo'lsak, endi любой masalan energiya turini
ikkita narsaga qarab baholagan yaxshida. Uni yoqilg'isini mavjudligi, dostupniligi, ikkinchidan uni KPDsi, narxi. Qarang, men endi buni qayta tiklanuvchi energiya vositalari bilan, manbalari bilan solishtiraman, quyosh bilan. Quyosh fotovoltaik quyosh stansiyalarini yoqilg'isi nima? Yoqilg'isi? Quyosh nuri. Nech pul? Qalon puli bo'lsa kerak. Quyosh nuri. Bepul. Yo, nuri o'zi bepul. Lekin uni ishlatish bor. Nima qilib ishlatasiz? O'sha nima deydi? Deylik, nurini tortib olib, energiyaga aylantirasiz. Siz prosta panel qo'yasiz, uni setga ulaysiz, endi o'zini qanaqadir operativni o'sha rasxodlari, OPEX-i, balobatlari bor, endi u ham o'zidan-o'zi ishlamaydi, lekin atom elektr stansiyasi совсем boshqacha narsada, uni yoqilg'isi bor. Neft narxi bor, masalan, issiqlik elektr stansiyalarida gaz narxi bor, ko'mir narxi bor. Uni qattiq qazib olishingiz kerak, u hamma joyda yo'q. Hamma joyda yo'q. Nurga o'xshab. Nurga o'xshab yo'q. Ikkinchidan, yana bitta narsa bor, bu men har doim nimaga men gumanitariyalar bilan bugun o'tirib gaplashishga rozi bo'ldim, chunki любой texnologiya haqida gapirgan paytingizda uni o'sha texnologiyani qo'llagan paytingizda jamiyat, siyosat, hamma narsaga ta'sirini kompleks o'rganishimiz mumkin-da. Etik va siyosiy masalalar. Masalalar. Endi qarang, traditsionniy energetikani qarasak, bu gaz bugungi kunda xolimizmi yo'qmi? Atom elektr stansiyasi ham keng tarqamagan. Atom energetikasi bu dunyoning 6%ida, uzog'i borsa 6% ulushi bor. Asosiysi gaz, neft. Gaz va neft bugungi siyosatga ta'siri ko'rib turibsizlar. Ya'ni bu davlatlar orasidagi munosabatdan tortib, daje shantajgacha boradi. Mana gaz masalasida. Bitta gaz turba Rossiya tortib bordi Yevropaga, buni ketidan qancha Yevropani shantaj qilishga harakat qildi-da. Chunki siz o'sha gazga moslab o'zingizni iqtisodingizni tuzgansiz. Rossiyadan oladigan gazingizga moslab. O'sha gazga qarab sizni ishlab chiqarish hajmlaringiz belgilangan. Endi siz siyosatchi bo'lsangiz, sizga kimdir o'sha orqali bosim qilayotgan paytda, sizni iqtisodingiz turgan paytda, ishlab chiqaruvchilaringiz turgan paytda sizni og'ir anov qoladi. Tanlov. Tanlov qoladi-da. Siz boyagi oralig'i topishingiz juda qiyin bo'ladi va qarshi taraf bundan foydalanadi shantaj qilayotgan paytda. Endi quyosh masalasiga kelsak. Quyosh nuri sizning qo'shnilaringiz orqali kelmaydi sizga. Bu Rossiya orqali ham kelmaydi. Quyosh bor tepada turibdi, sizga tushyapti. U sizniki. Xohlang ishlating, xohlang ishlatmang. Bu aynan mana shu energetika orqali siyosiy munosabatlarni umuman o'zgartirib yuboradi. Shamol bor, shamolni to'sib qo'yamgina endi qanchadir devor qurishini etmasa, u ham men bitta shantaj qilaman deb shuncha xarajat qiladigan odamni bilmadim. U ham sizning hududingizdan o'tyapti, sizniki. Shantajning qiymati keladigan foydasiga bog'liq. Foydasiga bog'liq. Mana hozir mana shu ikkita energiya turi bu yangi, men aytayapman-da, oxirgi paytda rivojlanib kelayotgan energiya turi umuman o'sha bizda shakllangan siyosiy boyiga formatdan chiqib ketyapti. Energetika bu siyosat degan tushunchadan, kontekstdan chiqib boshladi-da uje. Bu jamiyatni o'zida ham ta'siri bor. Masalan, hozir biz o'sha quyosh panellarini aytadigan bo'lsak, odamlar uyiga qo'yadi. Uyiga qo'ygandan keyin o'zini o'zi ta'minlashni boshlaydi. O'zini o'zi ta'minlagandan keyin energiya sotishni ham boshlaydi. Ya'ni odamlar o'sha energiya ishlab chiqarish, sotish jarayonini bir ishtirokchisiga aylanadi. Faqat kerak endi bir tomon emas, siz o'zingizni ta'minlashingiz mumkin, ortiqcha energiyani sotishingiz mumkin, ya'ni siz qanaqadir bir aktorga ham o'zingizni aylanasiz. Bu odamlarni o'zini ham energiyaga bo'lgan munosabatini o'zgartiradi, ya'ni nafaqat siyosiy, ijtimoiy tomoni ham bordi. O'shaning uchun men har doim qaysidir energiya turini tanlashdan oldim, mana shu tomonlarga ko'proq e'tibor berishni maslahat beraman-da. Bu jamiyatni o'stiradimi? Bu iqtisodiy tomondan foydasi bormi? Jamiyatga foydasi bormi? Bu siyosiy tomondan bizni mustaqil qilishga erishadimi, yo'qmi? Bulari politekonomiya, sotsiologiya masalalari. Bu nafaqat o'sha texnika, bu nafaqat sifralar bo'lishi kerak, bu yerda gumanitar soha vakillari ham aktiv ishlashi kerak-da. Biz energiya siyosatimizni, mana strategiyamizni qurar ekamiz, 30-yilgacha, 50-yilgacha quramiz-ku energiya strategiyalarini. Gumanitar soha vakillarining ishtiroki juda
bo'lishi kerak edi. Siyosatshunoslardan tortib. Bizada lekin ishtirok etmaydi, lekin qoida bo'yicha ishtirok etish kerak. Masalan, assessment degan narsa bor, otsenka. Endi masalan, texnik assessment bor, ya'ni texnarlar o'lchab, tekshirib bahosini beradi. Undan tashqari, gumanitarlar ham o'zini bahosini beradi. Har qanaqa loyiha yuzasidan, masalan, aholining munosabati, etika masalalari, axloq masalalari, siyosatda nima o'zgarish bo'ladi, iqtisodda nima o'zgarish bo'ladi, mana shunaqa baholash rivojlangan davlatlarda bor. Shuning uchun o'zi kerak anular, think tank deydi, aql markazlari. Aql markazlarida turli soha vakillari o'tirib, mana shu buyurtmani bajaradi. Kompleks yondashiladi. Kompleks yondashadi. Iqtisodchi bor, sotsiolog bor, tilshunos bor, dinshunos bor. Men ko'p keltiradigan misol, masalan, Rossiyada islomshunoslik bo'yicha PhD-larni kim moliyalashtiradi? Neft kompaniyalari, neft-gaz kompaniyalari. Chunki, tushunarli, chunki neft-gaz degani faqat texnika, texnologiya emas, bu musulmon davlatlari bilan ishlash degani, masalan, etika, madaniyat masalalari, muloqot masalalari degani, shunaqa jihatlari bor. Endi bizada e'tibor berilmaydi, afsuski, shuning uchun gumanitarlar hali ochiqni aytish kerak, hamma gumanitar olimlar jamiyat oldidagi bunaqa vazifalarni to'g'ri tushunmaydi ham. Tushunadigani bo'lsa, unga davlatdan yoki jamiyatdan ehtiyoj yo'q. Masalan, davlat hozir nima talab qiladi gumanitarlardan? Bizga zo'r tariximizni yozib bering deydi. Tariximiz zo'r bo'lsin lekin deydi. Tarixni zo'r qilib yozish, konstrukt qilib ber deydi. U tarixni boricha yozish kerak-ku. Yoki jamiyat nima talab qiladi? Bizga deydi, masalan, gumanitarlar nima kerak deydi? Rus tilini yo'qotib o'zbek tilini rivojlantirib bersin deb. Mana shunaqa juda yuzaki talablar qo'yadi. Gumanitarlar shundan kelib chiqib ishlaydi. Aslida gumanitarlarning o'zi o'sha buyurtmachilarga ham tushuncha berish kerakdi. Sen nimani talab qila olasan, nima ola olasan, man nimaga kerakman o'zi senga degan o'sha bir tushunchani bera olish kerakdi. Afsuski, bu jarayon iste'molchisini topish kerakdi. Iste'molchi kim degan savolga javob. Juda yo'q emas, bor albatta, bizda ham aql markazlari ko'payib qolgan, ayniqsa davlat tashkilotlar huzurida tadqiqot institutlari bor, nimadir ishlab qilishyapti. Yaxshi tadqiqotchi ekspertlar bor. Endi miqyos kichikroq hali bizda. Va to'laqonli anglanmagan, masalan, Fanlar akademiyasida eng katta ilmiy salohiyat to'plangan desak, Fanlar akademiyasi bor kuchiga ishlamayapti hozir bu yo'nalishda. Davlat tashkilotlari ham o'zini tadqiqot institutlaridan nima talab qilishni doim ham bilmaydi. Asosan aprochnik talab qiladi, so'rovnoma o'tkazib ber. Aholi fikrini o'rganib ber. Ya'ni ko'lami torroq ekan. Yuzakiroq narsa. Iste'molchiga ham muhimda, iste'molchi o'zi nima xohlayapti, olgan mahsuloti bilan nima qiladi o'sha narsa muhimda. Olgan mahsulotini to'liq ishlata olmasa ham bu to'g'ri emas. Yo'q, jamiyat resursi bekorga sarflash bo'lib qoladi. Gumanitarlik qanaqa talab qo'yadi, ya'ni jamiyat bizni yot madaniyatdan, yot g'oyalar ta'siridan asra ma'naviyatimizni saqlab qo'ygan. Aytmoqchimanki, buyurtmani beruvchining o'zida ham tushuncha bo'lish kerakda. Hozir endi sal butun boshli jamiyat tanqid qilishmasi, jamiyat saviyasini ham aslida olimlar o'stirish kerakda. Texnarning vazifasi yangi texnologiya berish bo'lsa, gumanitarning vazifasi yangi g'oya berish. Jamiyatga yangi g'oyani tashlash, singdirish. Mana shunaqa bo'l, o'zgar, o'z o'rgan, undan keyin mandan nimadir talab qil. Bu xuddi hozir mana AES qurilishi masalasidagi holatga eslatibdi biroz, chunki fikrlar har xil. Misol xalq ichida yoki deylik jamiyatda ikki xuddi bir nechta frontlarga bo'linganga o'xshaydi. Qarang, oddiy AES masalasi odamlarni ideologik bo'lib o'ryapti. Bu debat bo'lish kerak, baribir, masalan, bo'lgani yaxshi, chim hamma za AES yoki hamma AESga qarshi bo'lib turgan. AES quriladi, baribir. Bu qursa 5 yilda 300 megavat qurib berar ekan, bu bor yo'g'i sezilmaydi bizani energiya sistemada. Ko'rinmaydi ham, bilinmaydi ham bunaqa narsa. Tim bo'lib qimmat narsaga aylanadi.
Ya'ni foydasi kam bo'ladi. Foydasi kam bu siyosiy qarorda prosta. Shimoliy ayiqni tinchlantirish desa bo'ladimi? Tinchlantirib turib, men nima edi, besh ketaman, mana shunaqa qarorlarni qabul qiladigan odamlarga, chunki bizga taklif qilgan o'sha 4800 kelajakda 2400 VR 1200 dan ikkita qo'yib beradigan bo'lgan edi. Bu endi gigantski, nisbatan sezilarli narsa edi. Uni xavfi ham balandroq edi. O'shandan 55 megabatga tushdi-da endi. Baribir shuni qila oldi. Bu simvolichni nimadir jest, no ularni usloviyasi emas-da ba. O'zi bu nima ustoz AES umuman atom energetikasini rivojlantirishga qarshi qarshi emas, ya'ni shubha bilan qaraydi. Lekin biz baribir haq tomondamiz, Putin bovini qo'llab-quvvatlaymiz. Hammasi yaxshi bo'ladi agar portlab ketmasa. Mana shu joyini kesib olinglar, Putin bovini qo'llab-quvvatlaymiz. Kesib olinglar bo'ldi. Kontekstdan yulib. Jaloliddinni gapini aytganim kontekstdan yulib. Yulduz bo'ldingiz, yulduz bo'ldingiz. Shu tegizga faqat Bishkek Moskva yo'nalishida chipta sotish qolgan. Jaloliddin menga berdi aytgan, men buyuk shaxsman. Degan desam, o'sha men buyuk shaxsman deganni kesib olishgan. Xullas, AES masalasida bahs bo'lgani yaxshi va bahslarda men ko'ryapman, shu bo'yicha savol bermoqchi edim. AESga qo'yilayotgan asosiy, aytilayotgan asosiy e'tiroz xavfli. Portlab ketishi mumkin va hokazo. AES bo'yicha yangi tadqiqotlar yo'q, ko'p davlatlar voz kechyapti, faqat Fransiya misol keltirishyaptimi? Ya'ni istiqboli yo'q soha AES. Muqobil energetikaga ayb qo'yilyaptiki, hali unaqa katta hajmda energiyaga yetkazib bera olmaydi. Juda qimmat va kam energiya yetkazib beradi. Juda ham mana bu narsa bu hozir dunyodagi eng arzon energiya turi quyosh. Aytishadi, lekin juda ham kam kuchsiz energiya deydi, ya'ni kam yetkazib beradi. Kuchsiz degani nima? Masalan, kunda 6 soat o'sha pik davri bo'ladigan bo'lsa, hozir o'sha 6 soat pik davrida o'ziga pasportida ko'rsatilgan O'zbekistondagi stansiyalarni atchotini olib qarashingiz mumkin. Mana Navoiyda qurilganini hisobotini ko'rganimda, kutilgani deb beryapti-da. Ya'ni o'sha 6 soatlik pik davrida ishlab chiqaradigan elektr energiyani xohlang akkumulyatsiya qiling. Hozir akkumulyatsiya sistemasi bilan birgalikda eng arzon energiya turib o'tiribdi-da. Ya'ni unaqa gaplar bo'lardi-ku, xolodilnikni ko'tara olmaydi, uchugni ko'tara olmaydi. Faqat lampochka yoqib beradi degan gap. Bu juda noto'g'ri tushuncha, bu juda noto'g'ri tushuncha. Endi nima qo'yganingizga qarabdi. Masalan, siz mana buncha nechigadir necha kichkina panellar bor, bitta telefonni zaryad qilishga yoki boshqa narsaga yetadigan, o'sha haqida gap ketayotgan bo'lsa-da, o'shanga mo'ljallangan u. Lekin siz stansiya quryapsiz-da, katta stansiya, tarmoqqa yetkazib berasiz. Tarmoq sizni uyingizga yetkazib beradi 220 qilib. Nechidir o'sha tarmoqqa o'zini alunisi bor, 6000 bo'ladimi, 100000 bo'ladimi, o'sha bilan kelib, uyingizda transformator orqali 220 ga kiradi, o'sha 220 ni ishlatasiz. Lekin uyingizda avtonomiya qilsangiz, siz 12 voltda ishlaydigan stansiyangiz 120 da ishlaydigan yoki boshqa narsa qilib alohida uni planlashtirsangiz, o'shanga ishlaydigan texnikani qo'ysangiz, bu вообще zo'r, даже ekonomiya ham bo'ladi. Aytishadi-ku, butun mamlakatni ta'minlashga joy yetmaydi. Hamma joyni qoplash kerak, quyosh panelini. Qattiq qoplashingiz kerak. Masalan, O'zbekistonda bu вообще muammo emas. O'zbekistonda cho'l zonalari juda ham ko'p. Yevropada endi juda ham yer muammo bo'lgan joyda shunaqa reshenyalar bo'yaptiki, poyiz yo'li bor mana. Poyiz yo'lini ustini shundoq qoplab chiqib, bir xil vetkalarni, prosta poyizni shuna tepasini naves qilib qoplab chiqib, butun davlatni energiya bilan ta'minlab berish mumkin. Yoki Germaniyada hozir bitta loyiha bilan tanishganman, Dresden texnik universiteti bilan birgalikda qaysidir agriculture universiteti qilayotgan bitta loyihani ko'rdim. Ekinlarni usti bor-ku. Bitta muammo ularda shunaqa bo'yaptiki, prямой radiatsiya, to'g'ridan to'g'ri tushayotgan radiatsiya qaysidir ekinlarni kuydirib yuboryapti-da. O'sha ekinlarni ekiladigan joylarni ustiga quyosh panellari qo'yishyapti-da, pat uglom. Ugl, ya'ni u birinchidan soyabon vazifasida o'tayapti, ikkinchidan elektr energiya ishlab chiqaryapti-da, shu burchak ostida qo'yilgan. Kombinirovaniya ikkinchidan bu hamma joyi qoplashi shart emas. Mana sizni tomingiz bor, uyingiz bor. O'sha uyingizga qanchalar energiya kerak? O'sha uyingizni tomini qoplang. O'sha energiyani olasiz-da.
Shunchaki bu kelajak haqida mana gaplashib turibmiz. Kelajakda har bitta narsa funksionalni bo'lishi kerak degan qaror anaqa bor deydi. Podxod bor. Qarash bor. Olimlarda mana devoringiz bor-da, devorning asosiy maqsadi nima? Sizni shamoldan to'sish, sizni qanaqadir bir prostranstvani hosil qilish maydonini. Issiqlik ushlash. Issiqlikni ushlash boshqa narsa. Bu shu vazifasi bilan siz o'sha sement bir narsadan devor qildingiz. Lekin endi keyingi etap o'zini birinchi funksionalligini bajargandan keyin uni funksionalligini oshirish. Siz uni shunaqa qilishingiz mumkin, u sizga manzara qilib bersin. Shunaqa bir OLED aboy qilasizmi, boshqa narsa qilasizmi yoki bu televizor vazifasini o'tasin. O'sha bilan bir paytda devor bo'lgan paytda yoki elektr energiya ishlab chiqarsin. Yoki muzlatsin. Uyingizni muzlatsin, isitsin. Hozir men shunaqa ishlarni ko'rganman, devor ichida juda ham kichkina, ingichka trubkalar bor-da, unga suv сразу sepishadi, juda katta bosimda. И o'sha paytda u tashqarining issiqligi bilan испарение bo'ladi. Испарение bug'lanadi. Bug'langan paytda nima bo'ladi? Bug'lanish jarayoni sovish jarayonida, ya'ni o'sha devorni ichkari tomondan sovutadi. Ya'ni bu hozirgi kundagi biz o'rgangan har bitta narsa kelajakda funksionalligini oshirib boradi. Stol prosta stol emas, uni yana qanaqadir vazifa qo'shishga harakat qiladi. Chunki odamlarni talabi, texnologiyaga talabi oshyapti-da. Stol planshet bo'lishi mumkin. O'shaning uchun sizda odamzod ko'payib boryapti. Joy kam va har bitta narsani o'sha funksionalligi, ya'ni ishlatadigan, har kuni ishlatadigan narsangizni miqdori ko'payib boryapti. Iste'mol qiladigan texnologiyangiz. 10 yil oldin biz nimalarni, qanaqa texnologiyalarni iste'mol qilardik, hozir qanaqalarni iste'mol qilamizdi? Mana shu masalada ham sizda funksionallikni oshirish o'sha talabi turibdi-da. Bu juda anaqa qarash. Sababli mana tomingiz prosta tom bo'lishi kerak emas endi. Uyingizni tomini qildingizmi? U ham nimadir funksional bo'lishi kerak. U ham nimadir vazifani bajarish kerak. Bu nima edi? Energiya ishlab chiqarsin. Siz uyingizga atom reaktorini qo'ya olmaysiz. Misol uchun qo'ysangiz bo'ladi endi shart emas. Qo'ysangiz bo'ladi. Uyingiz bo'lmasligi mumkin. Narx masalasi ilgari aytishardi, juda ham qimmat quyosh energiyasi, panellar qimmat, uni almashtiradigan zapchaslar juda ko'p. $150 kilovat, 1 kilovatlik panel sotib olasiz hozir $150 1 kilovat u 30 yil ishlab beradi sizga. Ilgari 10-12 ming dollar deyishardi bitta uyni ta'minlash. Siz tasavvur qiling, 60 barobar narxi qaysi anaqada tushdi oxirgi 8 yilda? Qaysi energiya turini? 60 barobar tushdimi? 60 barobar tushgan. Oh, 450 gigavat elektr energiya quyosh panelidan ustanovleniy moshnost Xitoy qo'yibdi 1 yilda. $150 panel bilan siz bitta uyni ta'minlay olasizmi? 1 kilovat 150 1 kilovatligingizni, masalan, 1 kilovat ishlab chiqarishingiz uchun siz 3 kilovat 24 soat ishlab chiqarishingiz uchun 1 kilovat kamida bir 3-4 kilovat qo'yishingiz kerak. $600 qo'yasiz. Qolgani endi inverter, batareya, balobatlarga ketadi. Nu fakt sizda kunduz kuni quyosh turganda sizda 1 kilovat ishlab chiqarib beradi-da. Endi 2 kilovat qo'ysangiz, 1 kilovat endi pasportidan sal pastroq ishlaydi, chunki pasporti o'rta yer dengiziga iqlimga mos tushgan, bizanikiga sal Mediterranean urfi dunyoning markazi. Yana bir savol shu bo'yicha uni batareykalarini nima yo'q qilish, ishdan chiqqan eskirgan batareykalarni yo'q qilish tabiatga zarar keltiradi degan argument o'qigan. Ну, tabiatga zarar keltiradi, to'g'ri. Ну, biz hozir utilizatsiya ustida ham juda ko'p ishlar qilinmoqda. Uni tarkibida o'sha litiy bor, kobalt bor, u bor, bu bor. O'sha narsalarni hozir narxi pastda. Narxi past, biz futor seriyo, futorichning seriyo deymiz, tashlab yuborilgan narsani utilizatsiyasidan uni ajratib olish o'zini oqlamaydi. Lekin qaysidir etapga kelib o'sha seriyo kamayib borib boshlagandan keyin o'sha o'zini oqlashni boshlaydi. O'shanda siz ko'rasiz, u tabiatga hech narsa tushmay qoladi, odamlar сразу uni ajratib olishadi. Ya'ni biz fanni hozirgi bosqichda bosqich emas, kelajakdan kelib chiqamiz-da, ya'ni soha o'sib boryapti. O'shaning uchun men menda sal podxod boshqacharoq, bitta narsaga baho berishdan oldin uni perspektivada qanaqa o'zgaradi, o'shani ko'rishga harakat qilaman. Mana oddiy odamlar aytadiki,
elektromobillar hozir unaqa ekan, bunaqa ekan, unisi bilan buni solishtiradi, DVS bilan buni solishtiradi, baribir u yoqdan mazut yoqib elektr energiya olibsan, zaryad qilyapsan deydi. U bu deydi, lekin biz bitta narsani inobatga olmayapmiz. Hozir bizning ko'chamizda yurgan elektromobillar bunga baho beradigan bo'lsak-da, endi sal ilmiy tomonlama. Elektromobillar DVS ekosistemasida istiqomat qilyapti-da. Butun infrastruktura, butun ana u tradisional elektr energiyaga asoslangan va ko'p narsa DVS-ga bog'langanda. Uning ichida 4-5 ta elektromobil yuribdi. Lekin endi elektromobillar o'zining ekosistemasini hosil qilsa, hamma infrastruktura ularga. Tasavvur qiling, ko'chada umuman DVS yo'q. Hamma elektromobilda yuradi. Va o'sha ish energiya ishlab chiqarish ham bu batareyalarga o'tgan, batareyalarda akkumulyatsiya qilinadi va sizga beradi. Batareyalarga bo'lsa, o'sha qayta tiklanuvchi energiya manbalaridan energiya kelib tushadi. O'sha paytdagi sifralar hozir mana bular hisoblayotgan sifralardan butkul farq qiladi. Butkul farq qiladi hamma tomonlama. I yana bitta juda ham zo'r narsa bor. Boya aytdim-ku, har bitta odam elektr energiya savdosida qatnashadi degan. Hamma elektromobilda deylik, mana Toshkentni modellirovat qilaylik. Toshkent shahrida 1 million ta elektromobil bor deylik. Umuman DVS yo'q. Qanaqadir 1 million ta ko'proq Toshkentga mayli. Mayli, tasavvur bu prosta. O'shancha bor, hammasi yuribdi va elektr energiya Toshkentga har xil o'sha qayta tiklanuvchi manbalardan keladi. Umuman emissiyasi yo'q shahar. Aytaylik, pik davrida ko'proq ishlab chiqdi. Qolgan payt kamroq batareya tizimlari ishlab turibdi. Batareya tizimlarini qo'ygandan tashqari, tasavvur qiling, 1 million ta batareya ko'chada yuribdi-da, akkumulyator. Ya'ni u akkumulyator-ku, masalan, men ayolim chista elektr haydaydi, 40 kilovatt soatlik akkumulyator turibdi mashinada. Ya'ni 40 kilovatt elektr energiyani biz o'zimiz bilan olib yurishimiz mumkin yoqdan bu. Siz elektr energiya ko'p ishlab chiqarilgan payt mashinani zaryadkaga qo'ying, arzon bo'ladi o'sha payt. Shunaqa tarif qilsak, arzon bo'ldi. Kechqurun kam ishlab chiqarayotgan payt davlat sotib olsin o'shani. Siz elektromobilingizni olib keling-da, ulab qo'ying-da, davlatga ortiqchasini sotib oling. Kunduz kuni ishxonaga borgan paytda yana zaryadkaga qo'yib ishingizga kirib ketasiz. Kechqurun uyga kelganda sotasiz. Ya'ni biz buni regulirovat qilsak bo'ladi. Odamlarni ishlatgan holda, odamlarni o'sha jarayonga elektr energiyani nima deydi, tekis taqsimlanishiga hissa qo'shadigan anunga aylantirishimiz mumkin. Davlat va jamiyat tushunchasi, mana davlatning o'zining vazifalari bor, to'g'rimi? U bilan ta'minlash kerak, huquqini ta'minlab berish kerak, xavfsizligini, buni yana bir nechta xavfsizlik bor, o'zi oziq-ovqat xavfsizligidan tortib, elektr energiya xavfsizligi kudasida. Endi elektr energiya xavfsizligida davlat bilan birga jamiyat ham ishtirok etyapti-da. Bu davlat jamiyat munosabatining ham o'zgarishiga olib keladi. Tamomila boshqacha tizim ekan. Tamomila boshqacha tizim, ya'ni bu narsaga odamlarning o'zini qiziqishi ham bor, bu finansiy qiziqish deylik. Davlat o'shani boshqargan, regulirovka qilgan holda, mana shuni odamlarni o'zinidan foydalangan holda o'sha muammoni hal qilsa bo'ladi-da. Bu apridilyonni kritik nuqtadan o'tgandan keyin. O'shanga texnologiyalar o'zgartiradi. Ko'p narsaga munosabatni o'zgartiradi. Ba'zida o'sha davlat, jamiyat birga hamkorlikda, kollaboratsiyada ba'zi masalalar, davlatning bo'ynida bo'lgan masalalarni ham mana shunaqa hal qilsa bo'ladigan vaziyat kelib chiqadi. O'zi men o'zimni sohamdan kelib chiqib aytadigan bo'lsam, kelajakda rivojlanishni asosiy shartlaridan biri davlatning zimmasidagi vazifalarni kamaytirib borish. Ya'ni davlatni u tabiiy tug'ma funksiyasi ko'p emasda, ya'ni himoya qilish, qonunni nazorat qilish degan ba'zi funksiyalari bor. Ta'lim, tibbiyot, energetika aslida davlatning tabiiy vazifalari emas. Ya'ni kelajakda shunaqa g'oyalar borki, bu funksiyalarning hammasi davlatdan olib qo'yilib, jamiyatga topshiriladi. Davlat faqat chegaralarni qo'riqlash, ichki xavfsizlikni ta'minlash, ichki zo'ravonlik darajasini pasaytirish, yo'q regulyator bo'lib turadi. Qonunchilikni nazorat qilish vazifalarini bajarib, shuni hisobidan soliq oladi. Shu uchun soliq oladi degan qarashlar bordi. Ya'ni buni minarxizm ham deydi, ya'ni davlatning funksiyalarini minimallashtirish. Chunki davlatning qo'lida funksiya ko'paygan sari byurokratik apparat kattaradi, soliq byudjet xarajati ko'payadi, boshqaruv qiyinlashadi. Oddiy mana
Нью-Йорк JFK аэропортини кўринг. Энг катта аэропортлардан бири ва деярли ҳеч қачон тартиб бўлмайди у ерда. Энг ровжланган методлар билан ҳам у ерда тартибни таъминлашнинг иложи йўқ, чунки меъёрдан ортиқча катта. Шу давлатда ёки кимдадир, қайсидир ташкилотда меъёрдан кўп функция топланса, бошқарув баъзи издан чиқади. Aha. Siz bugun ertalab turib davlatni funksiyasini kamaytiramiz deb ayta olmaysiz. Bu narsaga birinchidan jamiyat o'zi bo'yniga olmaydi. Yo'q, u davlat kelajak ssenariylari bu. Ha, ssenariy qayerdan kelib chiqishini aytaman. Bu faqat texnologiyalar majburligi. Siz yangi texnologiya kirib keldi, u shuni majburlaydi. Prosta o'shani siz iste'mol qilasiz, u sizga komfortni, u sizga yoqyapti. O'z-o'zidan o'sha texnologiya sizni o'sha yo'lga olib boradi. To'g'ri, bu shunchaki kamaytirishimiz kerak deyilmaydi, ehtiyojdan kelib chiqqani masalan. O'z-o'zidan bo'ladigan narsa. Davlat o'zi ham boshqarishdan manfaatdor, nazoratni ushlashni xohlaydi, sekin astalik bilan qaraydi. Qaysidir sohani topshirish arzonroqqa tushadi. Bosqichma-bosqich. Osonroq bo'ladi va bu bilan jamiyat izdan chiqib ketmayapti. Jamiyat o'zi ham ko'radi, masalan, hozir jamiyat xohlaydi, endi bizni jamiyatda keng tarqalgan holat. Nimaga non qimmat, nimaga benzin qimmat, davlat qayerga qarayapti? Nimaga davlatga kelmayapti, o'chib qoldi deymiz. O'sha yerda o'zi nima edi, ishtirokchi bo'lgan paytda bu savol sal boshqacharoq beriladi-da. Nimaga bizga davlat qilib berdimas? Bizlar o'zimiz ham ishtirokchi degan masala qo'yiladi-da. O'shanga bu vigidni davlatga juda yaxshi, chunki javobgarlikka qanaqadir qismini jamiyat o'ziga beryapti-da. Keyin bizda ham paternalistik yondashuv qolib ketgan sayindarda hamma narsani davlat qilib berish kerak degan tushuncha bor bizda. Nimaga narx ko'tariladi, nimaga oylik past, nimaga asfalt tekismas degan faqat davlatdan talab qilinadi. Asos bor bunda, chunki davlat ham ko'p narsani nazorat qiladi. O'ziga olgan. Lekin mana shu narsa texnologiya o'zgarishi bilan, ehtiyoj o'zgarishi bilan ham o'zgarib boradi kelajakda va o'sha endi o'zimni sohamdagi bashoratga ko'ra minarxistik yondashuv ustun keladi, ya'ni davlatning funksiyasi kamayib boradi. Da, kelajak shunaqa deb ko'raman. Sizlardan bitta narsa so'ramoqchi edim, mana bu turkiy ichimlik. Turkiy nomi nima? Men juda mazza qilib bo'zan qilyapman. Bo'zan. Bo'zan. Bu bug'doydan qilinadi. Bug'doydan. Ko'p holatda bug'doyni achitish yo'li bilan ba'zida boshqa donli ekinlarni ham ishlatsa bo'ladi. Bu turkiy bobolarimiz buni sevib iste'mol qilishgan. Ha, bo'za, bo'za qarang. Bo'za piva bilan bir xil texnologiya asosida ishlab chiqariladi. Chunki qarang, u texnologiya shu achitib alkogol olish texnologiyasi yaqin sharqdan dunyoga tarqalganda, shuning uchun birinchidan texnologiya bir xil hamma joyda, ikkinchidan nomlar ham bir xil. Zo'r misol keltiraman, mana qimiz, biz odatda qimiz ichamiz. Qimiz ham endi o'zaga achitilgan bir narsa degani, uni qimizni ildizini titkilasangiz, semit tillari, ya'ni arab, yahudiy tildagi xamara o'zaga borib taqaladi, xamir deydi. Bu o'sha achitilgan bir narsa degani, rus tilidagi ximel, u ham o'sha o'zakka borib taqaladi, ya'ni Mesopotamiyadan chiqyapti. Uzr. Mesopotamiyadan. Bo'zani isrof qildingiz. Mesopotamiya yoki mana uni yaqindagi hududlardan chiqyapti bu texnologiya. Dunyoga tarqalyapti, texnologiya bilan birga nom ham tarqalyapti. Uzr, Artore shuna sal xunik turibdi. Menimcha Eldar akani kimdir zaharlamoqchi bo'lgan deb o'ylaganlar, chunki ani urushtirgan. Endi qarang, bo'za. Bo'zani ildiziga qarasangiz, piva bilan bir xil texnologiya deyapman. Hal tekshirmadim, hamkasblardan eshitganim. Qarang, qimizni xamaraga o'zakdosh deyamiz, lekin rezega o'tyapti. Endi qarang, bo'za. Zeni rega aylantirsangiz, nima bo'ladi? Bira. Bira bo'ladi. Bir. Olib keldinglar. Olib keldinglar. Ana. Yo'q, qimiz aniq. Buni hali tekshirmadim, lekin shunisi aniqki, bu ichimlikni bobolar aniqga o'xshayapti lekin. Ha, ko'taringlar. Men ungacha keyingi savolni tayyorlab turaman. Xo'p, mana kelajak ssenariylari dedik. Ekologiya masalasiga biroz to'xtalsak, chunki ekologiya masalasi bong urilyapti. Global isish deymiz, suv tanqisligi va hokazo. Fanda oziq-ovqat xavfsizligi. Fanda bu masalalarga bugun yondashuv qanaqa?
Ya'ni yuqorida dedik, ya'ni ijobiy yondashuv bor, salbiy yondashuv bor, lekin umumiy bir qandaydir yondashuv ham bor-ku, ya'ni haqiqatan ham shu hozir mana shunaqa bir dvijeniya paydo bo'lganku, haligi san'at ko'rgazmalariga borib san'at namunalarini buzish, misol uchun bo'yoqlarni sepib tashlash, ekoterroristlar misol uchun, ya'ni shu darajada ular radikal yondashyaptiki, ba'zida o'ylanib qolasan, demak vaziyat shu darajada og'ir ekanki, demak bular shunaqangi keskin choralarga borishyapti. Lekin vaziyat haqiqatan ham shu darajadami? Ya'ni Mona Lizani borib buzadigan darajadami? Nurbek Alimovni odati bor, shunaqa ekoterroristlarni ishlarini xabarini tashlaydi, menga yozadi. Nega unday qildilar? Rustamzodalar deb qo'yadi. Rustamzodalar. Mana men ekologiya haqida ko'p gapirganimda hamma ekoterrorist anaqasiga mani belgilab ketadi. Endi birinchidan ular ishini nima oqlamayman. Chunki san'at bu insoniyatning narsasi, bu alohida sivilizatsiya, bu alohida ekologiyadan alohida narsa emasda. Bu insoniyatga ekologiya qancha muhim bo'lsa, san'at ham shuncha muhim. Endi baribir ixtiyoriy terroristni ham baribir logikasini bir kovlab ko'rish kerak. Nimaga bunaqa narsa qilishyapti? Endi ularda shunaqa podxod bor, mana odamlar yaratgan asarlar bor, to'g'rimi? U ardoqlanadi. Muzeyda saqlanadi, qaraladi, juda bir restavratsiya qilinadi, qaraladi-da. I tabiat yaratgan san'at bor-da. O'rmonlar, tam suv, o'sha ular qurib boryapti, o'rmonlar kamayapti, shunaqa tabiatni yaratgan asarini hech kim qo'riqlamayapti, hech kim e'tibor bermayapti, lekin odamlar tomonidan yaratilgan narsaga shuncha katta e'tibor. Shu sababli ular mana shunaqa podxod tanlashganki, o'sha odamlarni anonisiga hujum qilyapti. Odamlar tabiat yaratgan narsaga hujum qildimi, bizga ham haqqimiz bor. O'sha tabiat vakili sifatida, ekoaktivist sifatida odamlar yaratgan san'at asariga hujum qilishga. Bu ularni o'sha qarashi. Mana shuni asos qilib, mana shu mantiq bilan ular shunaqa hujum qilyapti. Ilm fanga kelsak, ilm fanni hech kim inkor qilmaydi. Globalizatsiya bor. Bu inkor qiladiganlar bir boshqacha, har xil bir bizlardan emas. Bizlardan emas. Chunki dunyoning turli nuqtalarini qarasangiz, temperatura rekordlari mavjudda, bu Xitoyda ham temperatura rekordi bor, AQShda ham, даже shimoliy qutbga qarasangiz ham o'ziga yarasha o'sha temperatura rekordi turibdi, o'sha hududga tegishli bo'lgan. Agar bu narsa bitta joyda kuzatilganda boshqa gap edi. Butun yer shari bo'ylab temperatura rekordlari teng taqsimlanib boryaptimi? Demak, masala jiddiy-da. Jiddiy. Masala jiddiy. Ilm fanda bu narsa shu hozir shunaqa podxod bor. Uni to'xtatib bo'lmaydi, lekin buni o'sha yengillashtirishga qaratilgan narsada. O'shaning uchun hamma komplekslarda o'zini ishini yangi reallikka qanaqa moslashish kerak degan podxod. Bu ilm fanni har bitta anaqasida. Bizda davlatda bormi shunga o'xshash bir dastur yoki chetdagi bironta dasturga kiritilganmi? Nimaga yo'q emas. Masalan, yashil Osiyo haqida gapirdik, masalan, yashil makon bor. Buni hammasi ekologik o'zgarish, mana cho'llashuvga qarshi qilinayotgan ishlar. Orolda saksovul ekish masalan. Bu ham uning ichiga kiradi, tabiiy. Metanga yalpi o'tish bo'lgan Karimov davrida, u ham ekologiya bilan tushuntirilganda, adashmasam. Ekologiya bilan tushuntirilgan, prosta benzin yetkazib bermagan uchun o'tilgan. anaqa emas. Birinchi marta VDNHga ana unga borganman, yangi texnologiyalari Moskvada 2012-yilmi shunaqa eko mashinani prezentatsiyasiga borganman. Borsam eko mashina hali unaqa eko haqida ko'p gapirmasdi, tim bo'ldi. Rossiya ekoni hech qachon ana o'qimaydi, tan olmaydigan joy. Nima ekan bu desak, prosto metan turibdi-da orqasida. Men endi O'zbekistondan kelganman. Mani bu bilan hayron qoldirishmoqchi bo'ldim. Vodiy Pitak eng ekologik joydir. Lekin rostdan shunaqa metan ekologik energiya turi mashinalar uchun benzindan ko'ra ancha ekologik. Faqat buni xavfsizlik masalasi bor, xavfsizlik masalasi. Boshqacha. O'zi biz energetika muammosini gapirdik, globalizatsiya, ekologiya, keyin man 3-4 marta takrorladim. Hozir BMTda ko'p ko'tariladigan mavzulardan biri oziq-ovqat xavfsizligi. Odam ko'payapti dunyoda. Ularni oziq-ovqat bilan ta'minlash muammosi juda og'ir. Mana shu muammolarning hammasi, endi suhbatdan kelib chiqayapman,
energetika bilan hal bo'ladi, men tushunishim. No, asosan energetika bilan hal bo'ladi. Chunki mana siz oziq-ovqat fabrikalari qurishingiz mumkin. Siz bio mahsulot endi tan olaylik kelajakda faqat boylarni iste'mol qiladigan narsasiga aylanadi-da. Tam qanaqadir, ya'ni uyda qo'yda bir 100 ming dollarga sotib olib boqasiz. So'yib yeyman shuni tabiiydi. Tomizda panel bo'ladi. Prosta anundan o'sgan pomidor qimmat turadi, yerdan unib chiqqan pomidor qimmat turadi, chunki bu bashnyalarda o'sishi mumkin, yetishtirish mumkin. Bu yechimi shu, chunki biza oziq-ovqat yetishtiriladigan yerlarni o'zlashtirib boryapmiz-da. Chunki odam ko'payibdi, ularni ish bilan ta'minlash kerak, yashash joyini qilib berish kerak, ya'ni o'sha yerlarni o'zi qisqarib ketadi va unumdorligini oshirishga harakat qilasiz. Unumdorligini oshirishi yo'llarini qidirasiz. Keyin masalan qaysidir ekinlar yilda bir marta, ikki marta ekasiz. Sizga u yil davomida kerakda, u siz dekabrda ham bo'lsin, yanvarda ham, iyunda ham bo'lsin deb. Har oy hosil berish kerakda. Yilda ikki marta hosil uchun qoniqtirmaydi hech kimni. Bu bio bo'lgan taqdirda ham. O'shaning uchun bu sun'iy ravishda o'stiriladi. Baribir xolimizmi yo'qmi, kelajakka demaydi, oziq-ovqat industriyasi bu oziq-ovqat fabrikalari. Odamzod endi moslashadi, odamzod любой narsaga moslashgan. U tabiat, yer evolyutsiyasini qarasangiz, yashab kelgan narsada insonlar любой joyda yashab kelib, ya'ni yuksaldi ham. Va o'shaning uchun oziq-ovqat masalasi deb boshida hamma qaro qiladi. Nima edi? Norozi. Yo'q, endi yengillik qabul qilish qiyin-da, bir nechta avloddanki bu normaga aylanadi. Ha, lekin qarang, men to'g'ri tushungan bo'lsam, sun'iy ovqat deganimiz bilan u sun'iy yetishtiriladi, lekin tabiiydan tarkibi farq qilmaydi. To'g'rimi? Unda muammo katta emas. Har qalay plastik go'sht yemaymiz. Mana lekin men tarmoqda o'tgan hafta rosa tarqaldi bu video, ko'rgan bo'lsangizlar kerak. AQShdagi ba'zi bir sabzavot va mevalarni, endi bilmayman u fake mi, haqiqiy video mi yo'qmi, masalan kesishyapti, haqiqatan ham plastikka o'xshaydi yoki cho'zib ko'ryapti pomidorni. Unaqa tabiiy ham o'sishi mumkin, unaqa. Bu shuni aytaman-da, tabiiy ham bo'lishi mumkin-da. U faqatgina sun'iy shaklda bunaqa holatga kelishi biroz cho'pchakka o'xshayapti. Tibbiy eksperimentlar o'tkazilganmikin o'shanaqa mahsulotni yeyish uzoq perspektivada organizmga ta'sir qiladi? Uzoq perspektivada ko'rish kerak-da. Masalan, bizda hozir tibbiy eksperimentlar bu dorilarda ishlaydi, chunki dorilar tez ta'sir qiladi. Tez ta'sir qilgan narsalarda ishlaydi. Sabzavotda tez ta'sir qiladigan narsa emas. Bir mavlod o'tkazib u masalan sizga bugun ta'sir qilmasligi mumkin, lekin anchadir paytdan keyin ta'sir qilishi mumkin. Lekin ta'sir qilgan taqdirda ham insonda evolyutsiyalanish xususiyati borda, ta'sir qiladi, yomonlashadi, anu bo'ladi, qaysidir avloddan keyin organizm moslashadi o'sha narsaga. O'shaning uchun bu dori emas-da, bu ximiya emas, bunda o'ylab qarasang. Endi meditsina masalasiga ham kelsak, men anu qilaman-da, nima edi? Gumanitariylarga bermoqchi bo'lgan savollarim juda ko'p, meditsina anunsida shu fursatdan foydalanib qoling. Ikkaloylar uchratib qoldim. Mana odamzodni umuman shu gumanitar munosabatlari bilan meditsinani parallel olib ketaylikda. Meditsina bevosita insoniyatni yashash davrini belgilab beradi. O'rtacha yosh, shunaqa meditsina rivojlanuvchi o'rtacha yosh oshib boryapti. O'rtacha yoshi oshib borishi juda anov bo'lib ketyapti-da. Qaysidir nechadir asr oldin 40 yosh bo'ladigan bo'lsa, hozir 70 dan oshib qoldi. Ya'ni ikki barobar bizga o'rtacha yoshi anov qo'yardi. 90 bo'lishi bashorat qilinyapti. 90 bo'lishi mumkin, 100 dan oshishi mumkin hatto-da. 150 gacha prognozlar bor. Ha, endi mana buna qanarsa bor. Ko'pincha mana asosiy dominant bo'lgan dinlarda ikkita asosiy narsa bor-da. Bu tug'ilish bilan o'lish. Tug'ilishga qarashadi va o'lishga qarashadi va o'limdan keyingi hayot. Ya'ni siz yashash davringizda juda ham katta e'tiboringizni keyingi hayotga, ya'ni buni imtihon deb qabul qilasiz. O'lganimdan keyin nima bo'ladi degan masalani qo'yasiz. Masalan, vikinglar ko'p jangda yurgan, tezroq o'lgan. Ularning vazifasi, ularning xohishi, irodasi har doim anaqa jangda bo'lib o'lish kerak, Valhallada tirilib, to'r bilan pivo ichib o'tirish bo'lgan. Qolgan dinlarni ham qarasak, asosan o'sha tug'ilish, o'lish orasidagi ana buni qaraydi. Chunki yashash davri bu paytda 40 yosh bo'lgani boshqa. Lekin biz hozir 200 yosh haqida gapirsak nima bo'ladi? Ya'ni tug'ilganingiz bilan o'lim orasi ancha uzoqlashib ketadi. Shunaqa. Siz 20 yoshingizda o'lim haqida o'ylamaysiz. 80 yoshingizda ham o'lim haqida o'ylamaysiz.
Mana dinga bo'lgan munosabat qanaqa bo'ladi? Masalan, ikki barobar odam zotni yashash davri o'tsa. Dinga munosabat 200 yil oldin o'zgarib bo'lgan. Ya'ni 200 yil oldin insoniyat mifologik fikrlagan. Bu degani miflar din asosida dunyoni tushungan. Deylik, masalan, ertalab turib dehqonchilik qilmasam yoki qurbonlik keltirmasam quyosh chiqmay qo'yadi deb o'ylagan. 200 yil oldin dunyoviy fikrlash paydo bo'ldi, ko'rdik, unaqa emas ekan. Ya'ni hozir insoniyat ko'pchiligi baribir dunyoviy yashaydi, dinlarning vazifasi o'zgargan. Ilgari din qonun vazifasini bajargan. Fikrlash tarzi vazifasini bajargan. Lekin hozir qarang, yashash davrida mana diniy asos umuman din bilan chambarchas yashash davrida baribir insoniyat o'lim haqida ko'p o'ylaydi. Haligacha ko'p o'ylayapti hamma o'limgacha bo'lgan. O'sha o'limni ikki barobar uzaytirsak, o'lim yoshini, yashash yoshini, o'rtacha yoshini. Shunda mana shu munosabat o'zgaradimi yo'qmi? Gap faqat yoshda emas, o'zi bashorat ham shunaqa dinlarning ta'siri kamayishi. Ya'ni qadimda ikkita siz aytgandek ssenariylar bor. Endi ssenariy ko'p, ikkitasini aytmoqchiman. Bittasi dinlarning ta'siri mutlaq kamayishi, lekin hozir bunga shubha bilan qarashyapti. Chunki 200 yil oldin aytilgandi, mana dunyoviylik shakllangan paytda aytilgandiki, dinlarga ehtiyoj qolmadi, tamom yo'qolib ketadi ular fan rivoji bilan deb. 20-chi asrda dinlarning qaytishi bo'lyapti. O'zimiz ko'ryapmiz. Hozir oxirgi 30-40 yilni o'ng burilish deyishyapti. Hatto hamma dinga qaytyapti, hamma konservator bo'lyapti. Mana shunaqa buni Habermas postsekular davr degan, ya'ni dunyoviyligidan keyingi bosqich. Buni hatto postmodern, metamodern deb turli davrlarga bo'lib tashlashadi. Har bir insonning o'zini haqiqati paydo bo'lish. Bu degani dunyoviylik paydo bo'lgani dinni yo'qotvoradi degani emas. Kimdadir dinga ehtiyoj bor, mayli yashasin. Kimdadir dinga mutlaqo ehtiyoj yo'q, mayli u dinsiz yashasin. Har bir insonning o'zini individual haqiqati bor degan qarash bor. Mana shu nuqtai nazardan qarasak, dinlar bo'ladi, lekin ularga ehtiyoj kamayib ketadi. Ularning funksiyasi o'zgaradi. Hozir ham funksiyasi o'zgargan. Masalan, o'sha o'rta asrlarda deymi, qonun bo'lgan. Shunchaki hozirgi daqiqa konstitutsiya, nimandir to'g'risida qonun, nimandir to'g'risida farmon emas, Bibliya bo'lgan, Qur'on bo'lgan. O'g'rilik qilsa shu asosida jazolashgan, mol-mulkni shu asosida taqsimlashgan. Hozir u narsa yo'q-ku. Hatto oila ham shu asosda qurilgan. Dinning funksiyasi o'zgardi. Din hozir ma'naviy ozuqa, ya'ni inson bu murakkab dunyoda stressda yashab yurganda ko'pchilik o'sha bir o'zligini anglashga harakat qilib, bir ruhiy ozuqa topish maqsadida dinga qaytib. Xuddi shunaqa funksiyasi o'zgaradi dinni. Bu unga ehtiyoj kamayib boradi. Yana bir ssenariyga ko'ra din individuallashadi. Bu degani yagona bir doktrina bo'lmaydi, bir tartibga solingan cherkov bo'lmaydi. Hamma dinni o'zicha tushunadi. Mana shu yaxshi ssenariy ekan. Har bir insonni xudo haqida o'zining tushunchasi bo'ladi va bu uchun u qo'pol qilib aytilgan kofir deb e'lon qilinmaydi. Bu normaga aylanadi. Sen shunaqa tushunyapsan, bo'ldi, bu sani haqiqating. Bu postmodernni, hammaning o'zining haqiqati bor. Uni faqat liberalizm ta'minlab berishi mumkin. Yo'q, endi liberalizm tirik bo'lsa, ta'minlab beradi. Endi hozir og'ir zarbalarga uchrayapti, bilmadim nima bo'ladi. Har xil ssenariylar bor. Lekin o'sha inson umrini cho'zilishi, demak, boyagi ssenariyga tushadi. Dinga ehtiyoj kamayishiga, chunki siz aytgandek o'lim haqida kamroq o'ylashadi va bu dunyoda o'zi juda uzoq yashaydi odam, unaqa bo'lsa. Juda uzoq yashagandan keyin tabiiyki qiladigan ishi ham ko'proq bo'ladi. Bu xuddi anoni eslatvordi, aytishadi-ku, nimaga mana shu Yevropada yoki deylik AQShda buddizm ko'proq
nima deydi, mainstream dinlardan biriga aylandi, chunki boshqa asosiy ikkita dinga nisbatan u siyosiylashmagan siyosiylashmagan va ko'proq o'sha ko'ngil ozuqasi sifatida uning ichidagi haligi nima deydi o'sha kultga doir bo'lgan qanaqadir endi yoga deymizmi yoki o'zi bilan o'zi bo'lish kabi narsalar bo'lganligi uchun ko'ngil ozuqasi bo'lganligi uchun bu dinlar ko'proq yoyilmoqda degan bir fikr ham bor. Endi u qay darajada endi statistik nuqtai nazardan qaraydigan bo'lsak, lekin har qalay bunday olib qaraganda haqiqatdan ham ko'proq yoyilgandek tuyuladi. Yo, biznesmenlar ichida moda bu ham biznesmenlar ichida nimagadir ommaviylashgan. Buddizm bilan shug'ullanib yuradi. Qizig'i ateist biznesmenlar ham buddizmga qiziqadi, yoga bilan shug'ullanadi. Boshqa kultura bo'lgani uchun ularga ancha balki xavfsiz kultura bo'lgani uchun. Men yana bir ikkita savol bermoqchi edim, qarang, energetika hal qiladi deyapmiz-ku. O'zi istiqbolda hal qilinishi aniq bu, ya'ni salbiy ssenariyda energetika muammosini hal qila olmay yo'qolib ketishimiz ham mumkinmi? Yo'q. Hal bo'ladi, ha? Energetika muammosi bizda insoniyat tamaddumida baribir energetikada juda ham katta rolni quyosh o'ynaydi. Bu nafaqat quyoshdan to'g'ridan-to'g'ri elektr energiya olish, balki neft paydo bo'lishi, gaz paydo bo'lishi, ko'mir paydo bo'lishi bo'ladi. Issiqlik energiyasi bo'ladi. Hammasida quyosh roli bordi. Bundan tashqari biomassa, hozir o'sha bioenergetika qaraydigan bo'lsak, biomassani ham quyosh. Shuning uchun insoniyatning ilk xudosi quyosh deyishadi. O'shaning uchun hozir quyosh bor ekan, quyosh tirik ekan, energetikada muammo bo'lmasligi kerak. Insoniyat energetikada qiynaladi degan tushuncha yo'q. Energetika bo'ladi. Energetika insoniyatni o'zini ham o'zgartiradi degan narsa bordi. O'shaning uchun ba'zida bir g'alati gaplar bor, chunki energetikani har bitta yangi turini kashf qilgan paytingizda jamiyat umuman boshqacha o'zgarib boradi. Energetika nafaqat jamiyatni o'zini, balki uni ishlatadigan vositalari, kundalik vositalarini ham o'zgartiradi, chunki har bitta yangi energetika turi paydo bo'lgan paytda yangi transport ham paydo bo'ladi. Xolismi yo'qmi? Birinchi o'sha ko'mir par mashina paydo bo'lganda poyezdlar paydo bo'ldi, teplokhod paroxodlar paydo bo'ldi, hokazo. Keyin odamzod neftni o'ylab topgan paytda anaqa paydo bo'ldi, mashina paydo bo'ldi. Hozir mana elektr akkumulyatsiya qilishni o'ylab topganimizda endi energiya elektr energiyadan foydalangan holda transport vositalarining shakli ham uje o'zgarib boshlayaptida. O'shaning uchun bu insoniyatni bevosita o'zgartirib boradigan narsalardan bittasi energetikada, ključevoy narsalardan. Bir aytaman, boya g'alati gap deganim, noto'g'ri solishtiruvlar ko'pdi. Bir Amromanovga borgan paytimda bir osh paytida aytishyapti, domla endi aytyapti. Husayn Boyqaroqni misol keltirdi-da. Husayn Boyqaroq ertalab turar ekan, o'zi boyiga yoqar ekan, xonasini o'zi istar ekan, janunisini qo'yib, keyin o'zini ishlarini, shag'amini yoqib, ishlarini qilar ekan. Sizlar deydi, mana 2 soat elektr o'chganiga yig'lavotsizlar deydi. Elektr 2 soatga o'chdi deydi. Sizlar shundan norozisizlar deydi. Oyog'ida podshoh deydi. Bu olamni podshosi o'zi shag'amini yoqib o'tirib ishini qilyapti deydi. Sizlar ulardan ko'ra boy kusilar. Nimaga anov qilasizlar deydi. Endi bu noto'g'ri narsa shundaki, bizi elektr energiya insoniyatni, jamiyatni o'zgartirib bo'lganda, siz elektr energiyaga moslashgan, o'sha energiyani bilan yashayotgan, energiyaga to'liq u bilan voyaga yetgan. Voyaga yetgan odamdan energiyani olib qo'yasiz. Husayn Boyqaroqga qaradingiz. Husayn Boyqaroqni yashash tarzida elektr energiyani o'rni yo'qda. Shoh bo'lsang ham iloji yo'qda uni. Iloji yo'q, prosta o'rni yo'q. Uni siz baxtli qila olmaysiz, baxtsiz qila olmaysiz elektr energiyani bor yo'qligi bilan. Lekin mana bu odam tug'ilishidan tortib uni butun atrofi, hamma narsasi elektr energiya bilan bog'liqda. O'shaning uchun odamni har bitta anaqasi bu solishtiriladigan narsa emas. O'zi birinchidan absurd buni solishtirishlar anaqa oqlamayman. Elektr energiyani paydo bo'lishi, o'zgarishi, rivojlanishi, shakli, hamma narsasining o'zgarishi insoniyatni o'zi bilan parallelni ketadi har doim. Qiziq. Energetika muammosi bari hal bo'ladi deyapsiz-ku? Hal bo'ladi. Quyosh bor ekan hal bo'ladi bu deyman. Endi nima deyilardi? Issiq yadroviy reaksiyami?
termoyadrniy reaksiya. Quyoshning o'zi termoyadrniy reaksiyada. Qarang, shunaqa reaksiya bo'lish kerakki, energiya olinishga sarflangan energiya olingandan kamroq bo'lish kerak. Ana shunda cheksiz energiyaga ega bo'lamiz. 2 yil oldin shu bo'yicha birinchi muvaffaqiyatga erishilgandi. Yana qancha kutamiz endi bu konveyerga qo'yilishini? O'zi mana boya aytdim-ku, quyosh bor ekan energiyamiz bo'ladi. Quyoshning o'zi bu termoyadro reaksiyalarini manbasidir. Endi biz orzu qilamiz quyoshni sun'iy qilish. Biz quyosh aytaylik bir astronomik uzoqlikda turibdi. O'shani o'zimizda hosil qilsak, shu kichikroq quyosh qilsak, undan energiya olsak, bu insoniyat har doimgi orzusi. Lekin bitta narsa bor-da, ana jinni butulkaning ichida ushlab turishdek gap. Siz quyosh qayerda ushlab turasiz? U yerda million gradus issiqlik. Markazida tam yuzada nechidir ming gradus issiqlik haqida gap ketyapti. Qaysi idishdadir ushlab turishingiz kerak-ku, unaqa material yo'q uni ushlab turadigan. Faqatgina siz ushlab turishingiz mumkin uni takamak deyishadi. Tarazalni kamerasi magnitimi katushkimi. Rus tilidan butun dunyo tiliga kirgan yagona termin hisoblanadi. Fizikada. Fizikada. Takamak. Hamma takamak deysiz. Tarixda ham bitta termin kirgan. Aytaymi qays? Pogrom. Pogrom. Yevreylarni pogromi Moldovadagi. Yevreylarni nima ko'chalarda urib qatl qilgan termin kirib pogrom. Pogrom deyishadi. Endi unaqa takamak usulida ushlab turishadi. Ya'ni magnit bilan bu geliy temperaturada. Geliy temperaturada ushlab turadi, serprovodimi magnit hosil qilish kerak. Endi men Keystar degan anaqaga kirganman, takamak ichiga kirib ko'rganman. U katushka sifat narsa bo'ladimi? Katushkada. Uni o'rtasida nechidir sekund o'sha plazma quyosh yonadi. Bularni rekordi, men Koreyada kirganim rekordi Keystarda 150 sekund. 150 sekund to'liq quyosh yoqib ushlab turgan. Bu unaqa 150 sekund. Ha, bu rekord. Men de Koreyaga borib, K-popga bormasdan Keystarga borganman. Xato qilgan ekansiz. Xullas, asosiy muammo o'shanda uni ushlab turish. Uni ushlab turadigan narsa yo'q. Bizga o'sha butulka kerak, jinni ushlaydigan. Va undan qanaqa qilib energiya ajratib olamiz? Biz quyoshdan qanaqa olamiz? Quyosh panellari orqali bevosita, непосредственно olish qiyin. Bevosita emas. Bilvosita. Bilvosita qilinadi, ya'ni nimadir kerakda u yoqda. Siz u yoqqa borib bitta panelni ushlab tursangiz, uni anonisi radiatsiyasidan tok ajrata olishingiz mumkin yoki bir boshqa usullari, har xil usullar bordi. Asosiy muammo ham shunda, u yoqda hosil bo'layotgan energiyani siz to'liq foydalana olmaysiz. O'sha muammoda. Endi ishlatilgandan ko'ra ko'proq energiya yechib olindi degan narsa ham bu juda katta qadam, lekin aslida unaqa emas. Ular optik energiya berganda, optik energiya bilan o'sha qizdirishingiz kerakdi. O'sha ikkita yadro qo'shilishi kerak. O'sha paytda ortiqcha massa energiya ko'rinishida chiqadi. U barier bor orasida. O'sha barierni yo'qotib ular qo'shilishi uchun yadro siz katta ularni qizdirishingiz kerak. O'sha qizdirganingizdan ko'ra ko'proq energiya ololsangiz, bu sizning yutug'ingiz. U yerda optik energiya berilgan, ya'ni lazerli ishlatilgan, o'sha optik energiyada ko'p narsa inobatga olinmagan. U generatsiya qilinishi, uni sovutish tizimlari, boshqa narsa. U faqat berilgan optik energiyani hisoblaydi. Erta qursan bo'lmizdi. Yo'q, erta qursan bo'lganingiz uchun qursan bo'lish kerak, chunki bu qadamda bitta yaxshigina qadam. Bu aytmoqchi bo'lganim, bu hamma joyimiz zo'r bo'lib ketadi deganimiz. O'zi fantastlarni asarlarini o'qisanglar, kelajak energiyasi haqida gapirganda termoyadroviy energiya emas, xolodniy termoyadro deyishadi, sovuq termoyadro energiyasi haqida gapirishadi. Ya'ni bir necha tam 1000 gradusdan undan ham past bo'lgan, ya'ni uni ushlab turish mumkin, undan foydalanish mumkin bo'lgan, lekin o'shancha miqdorda energiya ajratadigan energiya turi haqida gapiradi va haligacha olimlar ham ishonishadiki, shu kelajakda baribir nima edi, xolodniy termoyad bu eng muhim energiya hisoblanadi. Hali lekin nazariy asos bormi-yo'mi eksperimentlar? Eksperimentlar hozir eng katta ITER 25-yil birinchi eksperimentlarni qilib boshlaydi. Ungacha yo'q hali. Nazariy asos ham juda sporli narsalar. Xolodniy termoyad,
Shunga biz aytamiz, quyosh asosiy istochnik, lekin quyoshni o'zingiz yaratib, o'zingiz bilan olib yura olsangiz, bu energiya o'ylamasangiz ham bo'ladi. O'chirib yoqib sunni quyosh yaratdik degan narsa fantastika adabiyotda ko'p uchraydi. Qarang, fanni tarixni bir yo'nalishi bor, kliometriya. Kliometriya bugungi danniylardan kelib chiqib, o'tmishni hisoblab hisob-kitob qiladi. Kliometriyada aytiladiki, yaqin orada dunyoda texnologik singularlik ro'y beradi deydi. Bu shunaqa jarayonki, texnologiyalar hozirgidan bir necha o'n barobar tezlik bilan rivojlanib, ularni rivojlanishini boshqarib, nazorat qilib to'xtatib bo'lmay qoladi va bu doim ham yaxshi oqibatga olib kelmaydi, ya'ni jamiyatlar buzilib ketishi mumkin deydi. Shu bo'yicha endi bilmadim, texnarlarda ham bormi qanaqadir tushunchalar boshqa. O'zi mana bunaqa narsada tez rivojlanish qo'shilaman, chunki sinergiya effekti kuzatiladi har doim. Masalan, bitta narsa yaratildi, bitta texnologiya, ikkinchi texnologiya, uchinchi texnologiya, to'rtta narsadan yaratilsa, ular qaysidir bir-biriga qo'shilib sinergiya bo'ladi-da, rivojlanib ketadi. Mana odamlar aytaylik, birinchi agrar jamiyatdan o'sha industrial jamiyatga kelguncha ming yillab o'tganda, nechadir asrlar, industrial jamiyatdan sifrovoy jamiyatga qanchadir paytda, juda ham qisqa paytda o'tdi. Hozir birinchi kompyuter paydo bo'lganiga hali 100 yil bo'lgani yo'q, уже iskusni intellekt ishlab turibdi-da. Ya'ni bu tekis, bir tekis ketayotgan jarayon emas, bu mana bunaqasiga eksponensial o'sib borayotgan jarayon. Endi bu yerda ko'pchilik olimlarda bitta narsa bor, podxod, falsafiy podxod, texnofatalizm degan narsa bor. Mayli, bo'laversin, nimadir bo'ladi. Bu texniklarni, ko'p texnarlarni, aniq fanlarni, olimlarini anaqasi dunyo qarashi, endi jamiyatlar kollapsga uchrashi texnologiyalar yordamida, endi bu gumanitar olimlari vazifasi, chunki har bir texnologiya yangi odam yaratadi-da. Yangi odam tushunchasi mana oddiy sifrovoy raqamli davrda, raqamli davrdan oldingi davr bilan solishtirsangiz, eski odamlar bilan hozirgi yoshlarni farqi juda katta. O'zini tutishi, odamlarga munosabati, o'zaro munosabat juda ko'p aniqlanadi-da, daje eski choyxonalar bilan hozirgi yangi choyxonalarda o'tirishni solishtirsangiz, baribir odam o'sha yangi choyxonalarda telefoniga bir 4-5 marta qarab oladi-da. Yoki prosta 2-3 ta odam o'rtoq bitta joyda o'tirsa ham 3 ta odam telefon kovlab o'tirgan bo'lishi mumkin-da. Ya'ni bu uje yangi odamlar-da. Yangi odamlar. Ha, kelajakda bu narsa qanaqa bo'lishi va buni o'sha boyagi kollaps oldini olish uchun nima qilish kerak? Qanaqa bo'lishi bu endi gumanitar olimlar vazifasi. O'shaning uchun bu anaqa aniq fanlar, texnika fanlari buni ko'rmaydi. Bular faqat o'sha texnologiyani rivojlantirib ketaveradi. Endi men singularlik, texnologik singularlik haqida savol berishim sababi aytmoqchi bo'lganim, texnika, texnologiya rivojlanishini gumanitar fanlar ham o'rganadi. Bu haqida ko'p gaplashdik. Qaysi ma'noda har bir texnologiya yangi kashfiyot jamiyatda o'zgarishlarga sabab bo'ladi. Uni to'g'ri ishlatish, ratsional ishlatish, zarar foydasini o'rganish bu gumanitar soha vakillarining vazifasi. Oddiy misol Oppenheimer, mana filmi chiqqandan keyin mashhur bo'lib ketdi. Yaxshi misol, o'sha uni kashfiyoti qanaqa oqibatlarga olib kelgani hammaga ma'lum hozir. Ya'ni u to'g'ri noto'g'ri ishlatilish va insoniyatga, odamlarga, hayotiga ta'sir qilish masalalari bordi. Mana shu narsani kliometriya o'rganadi, ya'ni texnologiya rivojlanishida singularlik ro'y bersa, bunga insoniyat qanaqa reaksiya beradi, jamiyat nima holga keladi deganlarga savollar o'rtaga tashlanadi. Endi aslida juda ko'p mavzuni gaplashdik, yana o'ylab qarasam gaplashadigan mavzu ko'p ekan. Kvant texnologiyalar bor, kelajak uchun juda muhim. Torlar nazariyasi bor, nanotexnologiyalar va hokazolar, hammasiga ulgurmas ekanmiz. Bugun dolzarb bo'lib turganini bo'yicha savol bermoqchi edim. Mana sun'iy ong yoki sun'iy idrok deymiz. 2 yil oldin hech kim gapirmayotgandi bu haqda, hech kim bilmas edi, ko'pchilik bilmas edi va mana bugun odatiy holga aylandi. Hammamiz har kuni ishlatamiz. O'zim ham har kuni ishlataman. Bir tadbirga borsak, albatta sun'iy idrok yasab bergan
foto, videodan foydalaniladi, reja tuzishda, prognoz qilish, hammasida ishlatilyapti-da. Shu darajada tez kirib keldi. Bu texnologiya hozir biz ko'rayotgan kelajakka ta'sir qanaqa o'zi? Uni o'rni qanaqa bo'ladi? O'zi sun'iy ong haqida gapirishdan oldin bitta narsani aytish kerak. Fizikani ham har bitta qonuni bu qurol. Ixtiyoriy qurolni qarasangiz, qanaqadir fizik qonuniga asoslangan fizikani ixtiyoriy qonunidan turlicha foydalanish mumkin. Ya'ni bu eng yaxshi qurol bu fizika qonunlari. Qancha ko'p fizika qonunini bilsak, shuncha ko'p qurol ishlab chiqara olamiz. Bunda o'ylab qarasa, turli xil qurollarni. Bu atom parchalanishi, radioaktivlik, bu bular hammasi fizika. Endi sun'iy ongga keladigan bo'lsak, shaxsan mani o'zimni fikrim, men sun'iy ong va tabiiy ong ajratmagan bo'lardim 21 asrda umuman bu yoqiga. Chunki biz boyagi nuqtani o'tib bo'lganmiz. Biz sun'iy ong bizni raqamli bir qismimizga aylanib ketgan. Bu narsa qachondan boshlangan? Qachon o'sha kara-kara yodlashdan oldin kara-kara yodlash o'rniga biz kalkulyator ishlatib boshladik. Bizni bir qismimiz bu ham endi. Ana shu kalkulyatorlar rivojlanib kelib, bugungi kunda o'sha bizani eng deydi, har kungi bir eng ko'p ishlatadigan qurolimizga aylangan. Bugun tasavvur qiling, birorta bir o'zingizni bilmaysiz, to'liq funksional bo'la olishingiz uchun albatta sizga sun'iy ong, umuman o'sha qidiruv tizimlari, internet, yana bir qancha raqamli bir sizni tashkil etuvchilaringiz kerakdi. Bu uchun sizni bir qismingiz, sizni biologik qismingiz bo'lsa, raqamli qismingiz, mana shularni hamma kompleksini qaraysiz. Shaxsan o'zim ChatGPT yoki shunga o'xshagan boshqa bir instrumentlardan ayri holda o'zimni shu kunda ko'ra olmayman. Ya'ni bugungi kundagi ishimizning tempida bu narsani alohida qilib qarash mumkin emas. Endi jamiyatda juda ko'p narsani o'zgartiradi bu. Juda ko'p masalalar ochiq. Qonunchilik ishlash kerak. Hali qonunlar qabul qilingani yo'q. Yevropada qabul qilinyaptimi? Ha, endi qabul qila boshlandi. Sun'iy intellekt bilan umuman ishlash, sun'iy intellektdan foydalanish haqidagi bir qanaqadir tartibga solingan qonun qoidalar bo'lishi kerakdi. Jamiyatni o'ziga keladigan bo'lsak, bu rostdan ta'sir qildi, juda katta ta'sir qiladi hali. Ko'p narsaga nisbatan munosabatlar o'zgaradi. Mana mediada ko'rib turibsiz, o'sha rasm generatsiya qilish yoki qanaqadir bir video fragmentlarni yaratish yoki qo'shiq, mana sizga atalgan nechta qo'shiq chiqdi. Talantga nisbatan ham nimaydi, munosabat sal o'zgaryapti. Masalan, siz ixtiyoriy mavzuda, ixtiyoriy janrda siz xohlagan strukturada qo'shiq strukturasi qo'shiq yarata olyapsiz-da. Ayniqsa metal uslubidagi zo'r chiqdi. U anaqa grunge edi, deyishmasa. Grunge paka metalga qo'l urganimiz yo'q. Rapdan tortib grungegacha sizga bag'ishlangan o'sha qo'shiqlar bor-da, sun'iy intellekt tufayli. Bu yerda siz nima desam ekan, ijodkor sifatida yaxshi ijodkor bo'lishingiz mumkin. Qanaqa asar, qanaqa ko'rinishda bo'lishini tasavvur qilishingiz mumkin. Uni she'rini yozishingiz mumkin, strukturasini berishingiz mumkin. Qayerida o'sha shira, hamma narsasini ko'rsatishingiz mumkin-da, lekin sizda talant yo'q, uni ijro qila olmaysiz o'zingiz. Ana shunaqa paytda siz uni lekin yaratyapsiz-da. Siz yaratyapsiz, siz ijod mahsuli. Ijod mahsul sizniki. Siz o'sha tembridan tortib hamma narsasigacha uni terib chiqyapsiz. Bunaqa bo'lishi kerak, siz faqat prompt beryapsiz. Hammasini yozgan holda prompt berib va o'sha asarni yaratdingiz. Bu asar masalan sun'iy intellektni sizni bir qismingiz deb qarasa, bu sizni asaringizda. To'g'ri. Sizda yo'q bo'lgan talantingizni kompensirovat qilib beryapti-da, buni o'ylab qarasam. Lekin sizda tushuncha bor, qanaqa bo'lish haqida o'sha ko'ra olasiz, vizinya bor-da, rus tilida aytganda o'sha pankchilarning orzusi amalga oshibdi-da. Chalishni bilmasam ham chalaman deydi-ku. Endi professional nimadir chiqarishadi. Ha, lekin bu yerda to'g'ri, ana o'qildingiz. Talant
talantga bo'lgan munosabat ham boshqacha bo'ldi-da. Men bilmadim, menda bu yaxshimi, yomonmi bilmadim. Rassomlikda ham xuddi shunaqa. Siz endi shaxsan qo'lingiz bilan nimalarnidir chizib, anu nimaydi, hammani o'zini pochirki bo'lardi-yu. Bir xil payt men bu san'atshunoslarni qarab turasiz. Bo'yoqqa yo'liga qarab aytishadi, buni bosgan paytda u agressiv holatda bo'lgan, qattiq bosib olgan yoki bunaqa bo'lgan, bir xil narsa yengilanuv bilan qabul qilgan holati boshqa narsasiga qarab baho berasiz. Hozir unaqa emas, siz hozir uni tekst ko'rinishida beryapsiz. Katta prompt qilib beryapsiz, sun'iy intellekt mavjud narsalardan uni generatorlik qilib beradi. Lekin agar oldin o'sha san'at asarini baholagan bo'lsa keyinchalik san'atshunoslar, hozir balki undan ham osonroq bo'lar, chunki promptni o'zini baholash mumkin-da, odamning holatidan kelib chiqib yozasiz-ku. U ham tekst, siz shunchaki matnni, ya'ni yana ham osonlashyapti demoqchiman-da san'atshunoslarning ishi. Qiziq, qiziq, qiziq. Shunga bilmadim, bu san'at sohasida baribir qanaqa ta'sir qiladi. Menga ham bu og'riqli narsa baribir. San'at doim insoniyat yaratgan, insoniyat tomonidan bu baribir insoniyatni qanaqadir boyligida. Hozir o'sha boylik balki qiymatsizlanar, balki bu norma bo'lib qabul qilinar. Endi mana hozir gilam ishlab chiqariladi-ku zavodlarda. Arzon, hamma sotib olyapti. Qo'lda to'qilgan gilam juda qimmat turadi. Ekzotikada prosta, ekzotika olyapti. Endi qo'lda chizilgan asarlari baribir qiymati bo'lsa kerak, baribir odamning qo'li qimmatroq ham bo'lsa kerak. Qimmatroq bo'ladi bundan buyog'iga. Endi miqdor jihatdan ana asarlari biz endi hozirgi odam bo'lib turib, bir necha yil keyingi holatga baho bermoqchi bo'lganmiz, hozirgi normalar boshqacha, bir necha yil keyingi normalar umuman o'zgarmab ketishi mumkin. Boya aytayapman-ku, juda bir dinamik ravishda dunyo o'zgaryapti, texnologiyalar o'zgaryapti, jamiyat ham o'shanga qarab transformatsiya bo'lyapti. Shunga bugungi kunga qarab aytsak, norma emas deb qabul qilamiz, lekin kelajakda balki bu вообще yaxshi norma bo'lib qolar, to'g'rimi? Siz bilan gaplashganda odam sal depressiyaga ham tushib qolyapti, chunki go'sht sun'iy, pomidor sun'iy, musiqa sun'iy qo'lda yaratilmayapti. Endi qaysi ma'noda depressiya, mana biz o'rganib qolgan tartib buziladiganga o'xshayaptimi? To'g'rimi? Bir yangilik kirib keladi, albatta yangilik o'sishga xizmat qiladi, lekin o'sish bilan birga eski tartibni buzib yuboradi. O'shanda odamlarda depressiya holati vujudga keladi, o'tmishga nostalgiya holati vujudga keladi. Bu ham kelajakda kutilayotgan bir effekt bo'lsa kerak menimcha. Yo'q, bu butun tarixda qarasangiz, qanaqadir tarix shunaqa. Qaydan-qadir tartib o'rniga doimiy boshqacha tartib kelganda, endi bu tartibni stimulyatsiya qiladigan narsalar ko'pincha texnologiyalarda, bunday o'ylab qarasangiz, birinchi omoch paydo bo'lgandan tortib, birinchi o'sha bug' mashinasi, keyin birinchi elektr paydo bo'lganda odamlarning umuman hayoti o'zgarib, o'sha tartib ham o'zgargan. Bundan buyog'iga prosta shu jarayon tezlashib ketdi-da, siz uni hatto ikki xil tartibni o'sha bir umringizni davomida ko'rishingiz. O'sha narsa sizga og'ir, plavniy переход yo'q-da, birdan o'tib ketishingiz. Endi depressiya kuchliroq bo'ladi. Yo'zi bor narsa bu, masalan, SSR qulaganda SSR nostalgiyasi paydo bo'lganda, oldin marojni shirinrog'ini gugurt arzon degan, bu endi tabiiy-da, odam yoshligini sog'inadi, o'zi o'rgangan tartibni sog'inadi. Yoki oddiy misol, hozir qanaqa o'yinlar, ko'ngil ochar texnologiyalar chiqib ketdi-yu, lekin biz hali ham Sega Dendini sog'inamiz-ku. Mani yo'q. Siz sog'inmaysiz. Endi biz deb umuman avlodda aytayapman, chunki shunaqa kontent ham ko'p, kitoblar bor, filmlar bor. O'sha 90-yillardagi yoshligidagi texnologiyalar, o'yinlarni eslab qilinadigan videolar bor, filmlar bor. Aytmoqchiman, hamma o'zgarish insoniyatga barib qanaqadir ruhiy ta'sir o'tkazadi. Hamma ham moslashib ketmaydi. Albatta. Depressiya bo'ladi, boshqa bo'ladi. Bu ham o'sha mana aytgan texnologiyalarga baho berish insoniyatga ta'sirini o'rganish doirasidagi muammolardan bittasi. Endi biz juda ko'p mavzularda gaplashdik-da, shu men xohlardim bir oxirida bir modellashtirib ko'rsak-da, o'zi umuman kelajak qanaqa bo'ladi?
texnologiyalar qay darajaga yetadi, mana biz ko'ra oladigan davrda qanaqa bo'ladi hayotimiz va odamlarni reaksiyasi qanaqa, dunyo qarashi qanaqa, o'zligi qanaqa bo'ladi. Bir kartina chizib ko'rsak. Biz ko'ra oladigan davrda men ko'p narsa o'zgaradi deb o'ylamayman. Aytganimdek, energiya formasi o'zgarishi mumkin, energiya generatsiya qilish turi o'zgarishi mumkin. Va shu narsani ketidan juda ham ko'p o'sha transportda o'zgarishlar bo'ladi. Uy qurilish sohasida masalan funksionallikni oshirishga qaratiladigan narsalar bo'lishi mumkin. Tabiatga munosabat albatta o'zgaradi. Masalan, hech kim o'ylamagandiki, Toshkentda umuman O'zbekistonda hamma ekologiyaga muncha qiziqadi deb qaraladi. Chunki qadriyatlar sabsen boshqacha bo'lgan. Bu Sovet Ittifoqidan boshlab, undan keyingi davrda ham misol boshqacharoq qadriyatlarda o'sgan avlod birdan hozir yoshlardan tortib kattalargacha ekologiya har bitta o'sha daraxtni kesish kesmasligi yoki saqlab qolish haqida qayg'uradigan bo'lib qolgan. Bu juda bu tendensiya davom etadi. Butun dunyoda kuzatilyapti. Ya'ni kelajakda baribir biz xohlaymizmi yo'qmi yer sayyorasini o'sha tabiatini saqlab qolishga maksimal harakat bo'ladi. Endi sal uzoqroq kelajakka qarasak, baribir o'sha resurslarni yerdan tashqaridan qidirish ko'proq urg'u beriladi. Chunki baribir yerni saqlab qolish bilan birga yerni eksploatatsiya qilish bu ikkita bir-biriga qarshi ishlaydigan mexanizm, ya'ni bu qanaqadir kompromiss yo'lini topish kerak va kompromiss yo'li yerdagi texnologiyalarni rivojlanishi ketidan resursni yerdan tashqaridan olib kelish. Kometalardan olsin. Kometalardan olish mumkin-da. Umuman chunki kometalarda yerda siz gramlab yig'adigan narsangiz tonnalab uchib yurgan bo'lishi mumkin-da, toza ko'rinishda. Shu sababli bu qanaqadir ratsional podxod desagan bo'ladi. Bundan tashqari biz baribir boyigi podkastni boshidagi gapga qaytamiz. Biz insoniyatni mana qo'l mehnatidan boshlab o'sha Homo sapiens davrini qaraymiz. Undan oldingi davr bor. Undan ham oldingi davrlarni qarasak, million yillarga qarasak, hozirgi odam bilan hozirgi jamiyat, individ hamma narsa bir-biridan juda katta farq qiladi. Endi odamzod yana ham o'zgarishi uchun so'takki biz kosmosga ko'proq chiqa boshlashimiz kerak edi. Odamni erasini hozir odamzod tarixini eng boshlang'ich bosqichida turibmiz deb hisoblasa ham bo'ladi. raketa texnologiyasi, kosmologiyani chuqur o'rganish va katta tezlikda harakatlanadigan raketalar paydo bo'lishi bilan insoniyatda umuman boshqa tarix boshlanadi. Yangi sivilizatsiya. Buni umuman yangi sivilizatsiya deb qabul qilsa bo'ladi. Lekin yaqin kelajak, o'sha ko'rishimiz mumkin bo'lgan kelajak shunaqaki, ko'proq nimansam ekan, tarixda yoki 100 yil oldin sal boshqacha tarixchilar fikr bildiradigan holat yuzaga kelyapti. Ya'ni odamzod ko'payib boryapti soni. Son ko'payyapti, texnologiyalar rivojlanyapti. Lekin hamma texnologiyalar individuallashib boryapti-da. Tushuntiraman. Hozir qarang. Sun'iy ong dedik, boshqa texnologiya, sun'iy ongga o'xshab turadigan atrofdagi hamma infrastrukturasi, o'sha serverlardan boshlab boshqa narsa bitta narsaga qiziqib oboryaptiki. Siz o'zingiz individual o'sha xohishingiz, boshqa narsangizni sun'iy ong orqali nima edi, qondirishingiz mumkin. Ya'ni biz qanaqadir produkt chiqarsa, odamning soni ko'p bo'lsa, u mass production bo'ladi. Ommaviy ravishda chiqqan paytida bu yoqda individuallik bo'lmasligi kerak-da o'zi logika bo'yicha. Lekin hozir teskarisi ketyapti shuni. Sizda mana reklama taklif qiladi sizga target. Siz haqingizda ma'lumot yig'adi, individualniz haqingizda ma'lumot bor. Sizga kelayotgan reklamadan tortib boshqa narsagacha individuallashtirishga harakat qilyapti-da, ya'ni har bir shaxsga yo'naltirilgan texnologiyalar bular. Va siz xohlagan narsani bu qo'shiq generatsiyasi misol uchun-da, rasmdan tortib boshqa narsa yoki individual o'sha yoki individual o'sha anaqani olaylik. ChatGPT ni olaylik.
sizni har bitta zaprosingizga javob berish va nima edi promptingizga qarab berayotgan savolingizga qarab o'shani sig'imi hajmi yoki mazmunini keltirib chiqarishdi. Bu o'sha Google emas. Ya'ni bitta ma'lumot bor, siz o'sha har xil qidiruvlar orqali siz ana unga kelyapsiz. Bu klassikki qidiruv tizimi emasdi. Ya'ni hozirgi yana chiqayotgan hamma texnologiya ko'proq individualni nima edi? Individga xizmat qilish, ya'ni individualizatsiya bo'lib kelyapti-da. Tushunarli. Demak, biz hayotimiz davomida juda katta o'zgarish ko'rmaymiz, ya'ni o'sha o'zimiz o'qigan romanlar, ko'rgan filmlardagi tamomila farq qiladigan sivilizatsiyani ko'rmasak kerak. Qaysi roman haqida gap ketayotganiga bog'liqda. Endi bor-ku, umuman odamlar yerga tushmay qo'ygan ming qavatlik uylar, mashinalar uchib yuribdi. Endi jav darajaga yetib bormasa kerak umrimizni oxirigacha. Umrimizni oxirigacha, da, bunoqa bo'lmasligi mumkin, lekin bo'ladi bir kun. Bo'lishi mumkin. Qachondir bo'ladi-da. Aytyapman-ku, bu kardinal o'zgarishi uchun insoniyat o'zi sivilizatsiyasi, yangi sivilizatsiya boshlanishi uchun yangi transport kerak-da. Yangi transport ko'p narsani o'zgartiradi. Masalan, oddiy velosiped paydo bo'lganda insest kamaygan degan gaplar bor. Xuddi shunaqa aytaylik, o'sha yorug'lik tezligida insoniyat harakatlanishni o'rgansa, bu umuman boshqa sivilizatsiya. Siz butun insoniyatning sivilizatsiyasi shu paytgacha erishgan hamma yutug'ini qanaqadir bir o'sha sivilizatsiyaning boshlang'ich nuqtasi deb qarasangiz bo'ladi-da, bir kichkina bir bo'lagi endi tug'ilayotgan narsasi deb qarasangiz bo'ladi. Umuman olganda bu juda qiziq narsa. Bu umuman boshqa sivilizatsiya bo'ladi. Sivilizatsiyaning tiplari bor-ku, birinchi tip, ikkinchi tip. Biz hali birdamizmi? Da. Hali birdamiz. Kardashov bo'yicha. Yorug'lik tezligiga erishsak, ikkinchi tipga yetib boramizmi? Yo'q, hali u ham yo'q. U ikkinchi tip yorug'lik tezligi bu juda yuqori anaqa sivilizatsiya, yuqori sivilizatsiyalarga, yuqori sivilizatsiyalarga. Hali unga yetib borishimizga ancha bor ekanda. Ha, endi ikkinchi tip adashmasam, men aniq hozir esimda yo'q, buni kategoriya. Men ham hozir aniq eslolmadim. O'zini quyoshini, energiyasini to'liq ishlata oladigan sivilizatsiya deyiladi. Tushunadi. Na yorug'lik tezligida harakat qilish undan-da yuqori narsa hisoblanadi va umuman boshqa narsa bo'ladi. Umuman boshqacha podxod odamlarda agar boshqa qanaqadir sivilizatsiya topilsa insoniyatdan tashqari. Sizda demak umuman boshqa sotsiologiya ishlaydi-da. Ya'ni boshqa joyda ham tirik jonli bo'lsa. Siz hozir mana bir inson, bitta inson sivilizatsiyasi ikkinchi sivilizatsiya bilan anu qilyapti. Misol uchun aytaylik, Xitoy sivilizatsiyasi bilan AQSh sivilizatsiyasining o'zaro munosabati, diplomatik munosabat, siyosiy munosabat, boshqa narsa. Bular turli xil madaniyat bo'lgani bilan baribir inson zotida. Ular bir-birini qanaqadir bir tushuna oladi. AQSh endi biz bilan bitta sivilizatsiya, Yevrosiyo. Ha, endi Xitoy misol qilib. Xitoydan boshqa sivilizatsiya. Xitoy bilan AQSh sivilizatsiyasi, Anglo-Saksonlarni bir-birini tushuna oladi. Bir-biriga alami bor, bir-biriga anunisi bor, umumiy qiziqishlari bor, juda ham ko'p tomonlari bor va asosiysi qonuniyatlar bor-da, umuman mana sotsiologik qonuniyatlar bor. O'shalarga asoslangan holda bir bashorat qilishingiz mumkin-da, nima bilan tugaydi, nima qilsa bo'ladi, bu kompromiss yo'llari umuman tushuntirib bera olasiz. Daje eng gaplashish qiyin bo'lgan madaniyatlar bilan ham aloqa qilsangiz bo'ladi-da, kelisha olasiz qaysidir masalalarda. Endi tasavvur qiling, siz insoniyat endi o'ziga o'xshamagan umuman boshqa sivilizatsiyaga duch keldi. U yerda qaysi qonuniyatlar ishlaydi? Diplomatiyani qaysi ko'rinishi, nimadan boshlashingiz kerak, nimadan tugatishingiz kerak? Mana shu masalalar ham ochiq turibdi-da, koinotga chiqqaningizda, demak, bu savollarga nimaydi tayyor bo'lib chiqishingiz kerak-da. Ularni hali hayoti, tirikligini asosi nimaligi ham farq qilishi mumkin, kremniy hayotimi,
Uglerodning tashqari, ha, daje uglerodning hayot bo'lgan taqdirda ham, uglerodning hayot bo'lgan taqdirda ham, ular bilan birinchidan muloqot shakli qanaqa bo'ladi? Umuman o'sha muloqot shakli qanaqa bo'lgandan keyin, ular bilan sizni tushunishingiz bordi. Masalan, hamma sivilizatsiya o'sha bu anu tumni listda aytilgandagi eng birinchi nima desam ekan, yashab qolishga harakat qiladi. Ya'ni siz kosmologik sotsiologiyani yaratmoqchi bo'lsangiz, bitta dona aksiomaga tayanib yaratasiz. Bu har bir sivilizatsiya yashab qolishga harakat qiladi. Ya'ni mana shu narsadan kelib chiqsangiz, bu juda ham yomon qurolda, nasamim deylik. Ya'ni yashab qolishga harakat hamma narsadan ustun bo'lishi, siz birinchi bo'lib o'sha siz bilan gaplashmoqchi bo'lgan odamni tushunmasangiz, nima xohlayotganini aniq. Qanaqadir xavf sezsangiz, siz undan qutulib qo'ya qolganingiz yaxshi-da. Tabiiy instinkt bu. Tabiiy instinkt. Ha. O'shaning uchun hali nima desam ekan, insoniyat o'zini eng boshlang'ich etapida turibdi. Eng boshlang'ich yerda, ya'ni bir planetani o'ziga bog'langan anunda turibdi-da. Shunaqa o'zga sayyoralarda sivilizatsiya borligiga men shubha bilan qarardim. Hozir endi Fermi paradoksini o'qigandan keyin topilish kerak o'zi deb o'ylab qolganman. Ya'ni umidvorlikka aylangan bu oxiri menda. Topilish kerak, chunki biz hali kosmosni hech qanaqa o'rganganimiz yo'q va agarda umuman yerda mana shunaqa sharoit paydo bo'lgan bo'lsa, kosmos bilasiz qanaqa cheksiz, xuddi shunaqa bir fluktuatsiyalar boshqa joyda ham bo'lgan bo'lishi mumkin-da. Qanaqadir materiya, antimateriya o'zaro uchrashmasdan materiya hosil qilib shunaqa hayot formalari bo'lishi mumkin. Bunga mana bunaqa shubha qilmayman. Keyin bir joyda o'qigandim, agar u forma kremniyga asoslangan bo'lsa, uni tirikligini bilmay qolishing ham mumkin, ko'rsang ham deb eshitdim. Endi biz hozir yer sharoitidan kelib chiqib aytamiz, kremniyga asoslangan hayot bor yo'qligini endi spor doimiy ravishda ketadi. Kremniyga asoslangan hayot nimaga yo'q deb savol berishadi. Chunki uglerod bilan kremniy juda hamma strukturaviy jihatdan juda o'xshash moddalar bo'lgandan keyin uglerodda bor, unda yo'q. Endi biz har doim buni turli xil odamlar, bu endi falsafiy tomonga ketganda, endi material shunosa tushuntiradi, bu moddalar almashinu, umuman oksidlanish, qaytarilish reaksiyalari hamma narsa bilan bog'liq qilib olib kelsangiz, uglerodni oksidi bu gaz, kremniyniki bo'lsa tuproqda. Ya'ni bu moddalar almashinuvida gaz ko'proq anu rol o'ynaydi. Ya'ni uglerod bog'larini hosil bo'lishi bu ko'proq tiriklik tiriklikka qaratadi, a kremniyning oksidlanishi bu ko'proq tosh va qum. Bu yer sharoitidan kelib chiqib, balki qaysidir joyda bu umuman boshqacha ishlar. Hozir aytdingiz-ku, yorug'lik tezligiga yetishimiz dedingiz. Qarang, yorug'lik tezligiga erishsak, biz uchun vaqt tushunchasi ham o'zgaradi. O'sha harakatlanayotgan paytingizda. Ha, ya'ni endi real vaqtni boshqacha tushunish imkoniyati tug'iladi odamlarda. Shuni tajribadan o'tkazish, vaqt to'xtab qolishi, hatto orqaga qaytish ham mumkin vaqt deyishadi, bilmadim qay darajada asoslangan. Xullas, demak, hatto vaqt tushunishimiz ham o'zgaradi, o'sganda. Vaqt tushunish va vaqt tushunchasini real his qilish mumkin o'sha narsada. Vaqt tushunchasi o'zgargandan keyin juda ko'p munosabatlar ham o'zgaradi, chunki siz bitta aylanib kelganingizda yerda, siz bir kun aylanib kelganingizda yerda nechadir ming yil o'tib ketishi mumkin. Bu yerda buni endi hozir tushuntirish, bu umuman boshqa forma, munosabatlari boshqa formasida odamlar orasidagi. Endi hozir biz baribir gumanitar tomonga qarashga harakat qilamiz. Bu texnologiya bilan biz hozirgi masalan tushunchalarimiz bilan uni qabul qilishimiz biroz qiyinroq. Bu uchun o'sha texnologiyalar bilan bizning tushunchamiz parallelni o'sadi har doim. Hozirgi tushunchamiz bilan palon texnologiya bo'lganda mana bunaqa narsa bo'ladi, palon effektni o'z tanamizda his qilamiz deb o'sha munosabatlari nima edi, modellashtirish o'sha oson ish emas.
hozir oxirida gapirayotgan gaplarimiz tomoshabinlarga sal fantastikaga o'xshab ketgandir. Oradan 1000 yil o'tib ketadi dedingiz-ku. Chunki ilmiy fantastika filmlarida ko'rib o'rganganni ko'pchilik reallikda hech qachon bo'lmaydi deb o'ylaydi. Shu fizika qonunlari. Ha, aytib o'tish kerak, reallik bilan bog'liq joylari ko'p reallikda bo'lishi mumkin. Bunaqa narsalar endi insonlar o'rtasidagi munosabat deyapsiz. Hozir soddaroq, bashorat qilish aniqroq bo'lgan narsalarni aytishim mumkin mana. Masalan, yaqin 30 yillik o'zgarishlardan kelib chiqib, texnologiyada nima o'sish bo'lyapti, tabiatda nima o'zgarish, shahar sozligida, iqtisoddagi o'zgarishlarga qarab bashoratlar berilgan sotsiologiyada, demografiyada. Masalan, endi yaqin-yaqingacha shunaqa qarash hukmronidiki, kelajak gigapolislarniki. Ya'ni bundan keyin insoniyat katta-katta shaharlarga birlashadi, ular megapolislardan 10 barobar katta bo'ladi. Gigapolis 25 million, 70 million, 100 million odam bitta shaharda yashaydi. Endi tasavvur qiling, buncha odam tor hududda yashasa, hamma narsa o'zgaradi. Birinchi navbatda o'zlik. Ya'ni odamlar o'zini davlat bilan emas, shahar bilan bog'lashni boshlaydi. O'zlik, chunki shahardan amalda chiqmaydi hech kim. Shahar 100 million odam, u uncha-muncha davlatdan katta raqam, chiqishga ehtiyoj bo'lmaydi. Hamma narsa bir tor joyda bo'ladi. Odamlarning tilga munosabati, o'zlikka, dinga, millatga, davlatga munosabati tubdan o'zgarib ketadi. Undan keyin dress code'da katta o'zgarish bo'ladi deyishadi, ya'ni kiyinishda. Sabablardan biri sifatida aytishardiki, gigapolislar paydo bo'lishi bilan ekologiya buzilib ketadi. Endi hozir ham global isish bo'lyapti, ekologiya buzilyapti va hokazo. Shunga yarasha odamlar kiyinishi o'zgaradi. Masalan, quyoshdan himoya qiladigan kiyimlar. Shaharlar tepasida doim smog turadi, shuning uchun hamma maskada yuradi deyishardi. Bunga ba'zilar ishonmasdi, lekin koronavirusdan keyin haligacha maskani yechmaganda bor. Keyin yana eng ko'p o'zgarish bo'ladigan narsa iqtisodiy kuchlarda o'zgarish bo'ladi degani, ya'ni jahon iqtisodiyotini davlatlar emas, shaharlar hal qiladi. Xullas, shuncha bashoratlar berilgan, endi o'zim o'qiganlarim, bilganlarim yana misolni keltirish mumkin. Lekin qarangda, shu bashoratlarga ishonganimiz bilan bashoratni borligini o'zi kelajakni o'zgartirib yubormaydimi sizningcha? Masalan, kelajakda hamma joy gigapolis bo'ladi, tabiat buziladi, ekologiya buziladi, bunaqa muammo bo'ladi deb gapirilgandan keyin shunga yo'l qo'ymaslikka ham harakat qilib insoniyat bir nimalar qiladi. Hozir masalan shu bashoratlarni o'qigandan keyin men urbanistikaga juda qiziqdim, ekologiyaga qiziqdim. Qarayman, Yevropada gigapolis yaratmaslikka harakat qilishyapti. Kichkina shaharlar, u shaharlarga iloji boricha transport kiritishmayapti, piyoda yashashni, piyoda yurishni modaga aylantirishyapti. Aholini bir tekis butun mamlakatga yoyib yashatishga harakat qilishyapti, bir joyda ko'p odam to'planmasin deb. Endi bizda hozir gigapolislar asosan AQShda bor, Xitoyda bor-da. Ko'proq yirik shaharlar. Yevropada shu o'sha bashorat tufayli ham teskari tomonga harakat qilishyaptimi deyman-da, ekologiyani saqlash va hokazo. Endi bitta narsaga e'tibor bering, siz aytdingiz, gigapolislar bo'lsa ekologiya buziladi deb aytdingiz. Shunaqa bashorat. Lekin men shuni teskarisini aytaman. Ekologiya buzilgani uchun gigapolislar bo'ladi deb o'ylayman. Ko'pincha shunaqa podxod bor, mana atrof cho'llashib ketdi, boshqa narsa, ya'ni faqatgina yashashga yaroqli bo'lgan ma'lum bir hudud qisqarib boryapti. O'sha paytda aynan migratsiya yuzaga keladi. Ekologik migratsiya, hamma o'sha yashashga yaroqli bo'lgan hududga ko'chib boraveradi. Shuni evaziga u yerda odamlarning soni oshib boraveradi va u yer yashashga yaroqsiz bo'lganda ham infrastruktura qilib ketaveradi. Shuncha odam bor-ku, u yerda ushab turish kerak. O'shaning hisobidan bu agglomeratsiyalar gigapolis hosil qiladi. Hozirgi gigapolislarni qarasangiz, masalan, eng ko'p odam yashaydigan Yaponiyani qarasangiz, nimaga unaqa bo'lyapti?
kengayolmaydi Yaponiyada bitta orol o'zi va hamma ideal infrastrukturani faqat bitta joyga tiqib yotishibdi. O'sha paytda o'zida boshqa joydagi yaponlarni o'sha joyga ko'chib borishi, o'sha Tokio yoki Seulda ham shunaqa shunga o'xshash hodisa bor. Shahar o'zi kengayolmaydi, ya'ni tog' orasida turibdi. Lekin o'sha yer yashashga yaroqliligi, ish joyi borligi, ya'ni u yerda pul topish mumkinligini hisobiga turli xil faktorlar tufayli odamlar o'sha joyga ko'chib kelyapti va gigapolisni hosil bo'lish boshlagan. Shu sababli Yevropada bunaqa hozir ehtiyoj yo'q. Ularda juda katta buningga yo'l qo'ymaslikka nimaydi imkoniyat ko'proqda. Lekin shunaqa payt kelsa, unga yo'l qo'ymaslikni imkoniyati bo'lmasa, ya'ni odamlarni yoyvoradigan joyingiz o'zi bo'lmasa, infrastruktura bo'lmasa, ish joylari bo'lmasa, iqtisod teng taqsimlanmagan bo'lsa, o'sha paytda xohlaysizmi yo'qmi tabiiy ravishda o'sha gigapolislar hosil bo'ladi. Siz buni qanaqa oldini olasiz? Dubinka bilan turmaysiz-ku eshigini tegida shaharni. Demak, Yevropa qarshilik ko'rsatgani bilan gigapolislar ssenariysidan qochish qiyinroq ekan. Qochish bu juda tabiiy jarayonda bu. Bugungi mavzuimiz o'zimiz uchun ham yangilik bo'ldi, hatto o'zbek tilidagi YouTube uchun ham yangilik bo'ldi deb o'ylayman. Chunki kelajak haqida bilmadim, men hech narsa ko'rmaganman, kimdir rus Wikipediyasidan yo'q-yo'qdan olib o'qib bermagan bo'lsa. Endi gumanitariya sohasi vakillari bilan men ko'rmaganman-da Ya'ni ikki tomonlama tahlil umuman yo'q. Agar masalan kelajak qanaqa bo'ladi degan ma'noda video qilinganda ham texnologiya qanaqa bo'ladi va buni mana insoniy oqibatlar qanaqa degan tahlil bo'lmagan. Shu jihatdan mutlaqo yangilik deb o'ylayman. Endi biz ham shundoq kelishdik, o'tirib gaplashib bordik, bunaqa tayyorlik. Yo'q, reja asosida emas, shunchaki do'stona erkin suhbat. O'zi kelganimizda mavzu bo'lmoqchi edi, nima haqida? Ha, albatta, boza uchun rahmat. Uch kosa boza ichib qo'ydik. Siyladinglar. Sizga ham rahmat. Men nimani aytmoqchiman oxirida? Ba'zilarda savol tug'ilishi mumkin, oldindan aytmoqchiman, savollar tug'ilishini bilib. Nimaga kelajak tarixi deb gaplashyapsizlar? Tarix bu o'tmish-ku degan savol bo'lishi mumkin, lekin tarix bu o'tmish emas. So'zni va sohani ildiziga qarasak, eski kelib qoldi. Hawkingning kitobi bor, Koinotning qisqacha tarixi, o'shanda kirish so'zida yozilgan, kirish so'zining muallifi boshqa edi. Nimaga biz o'tmishni esda saqlaymiz u, kelajakni esda saqlamaymiz? Nimaga xotiramizda yo'q kelajak deyapti-da? Ilmiy nuqtai nazardan vaqt o'zi ham juda bahsli narsa ekaniga yaxshi urg'u berib ketgan shu joyda. Menga yoqadi shu gap. Men aytmoqchi bo'lganim, mana tarix. So'zni ma'nosiga qarasak, arab tilida uni ma'nosi bir iz quvish degan. Qaysi ma'noda? Masalan, fanni o'zi paydo bo'lishdan oldin mana arab cho'llarida ovchi o'ljani izidan boradi, izini quvib boradi, iz quvar deyishadi uni. O'sha muarrix deyilyapti. Keyinchalik fanga aylanganda aynan o'sha o'tmishni izma-iz o'rganib, poylab borib, haqiqatni ochadigan bir soha egasi degan ma'noda muarrix deyishgan, sohani tarix deyishgan. Shu uchun etimologiya nuqtai nazaridan kelajak tarixi desak juda to'g'ri bo'ladi. Biz qo'limizda bor ma'lumot asosida kelajakning izidan boryapmiz. Uni qanaqa bo'lishini tushunishga harakat qilyapmiz. Juda ko'p mavzular qolib ketdi, lekin shu bilan birga ko'p narsani gaplashdik. Menimcha hammasini gaplashsak vaqt yetmas edi. Lekin gaplashganimizda o'zi ham menimcha ancha qiziqarli, yetarli bo'ldi. O'tmish qanaqa bo'lishi haqida menimcha bir tasavvur hosil qila oldik, eng kamida o'zimizda tasavvur bo'ldi. Nimani kutishni va nimani o'ylashni, nimaga tayyor turishni shaxsan men hozir bilaman. Ya'ni texnologiyalardan nima kutaylik va unga insoniyat reaksiyasi qanaqa bo'ladi? Men qanaqa qabul qilishim kerak? Nazarimda hamma o'ziga shu savollarni berish kerak, chunki hayot bitta berilgan va hayotda biz hamisha har kuni kelajakka qadam qo'yib boramiz. Mana shu kelajakka biz
tayyor bo'lsak, hayotimizni sifatliroq, baxtliroq qura olamiz. Rahmat. Biz o'zi qurultoyda an'anaga muvofiq soatlab o'tmish haqida gaplashishga o'rganib qolganmiz, lekin biz bugun bu an'anadan biroz chekingan holatda aynan kelajak mavzusida ko'p va xo'p suhbat qurdik. Darhaqiqat aytish joizki, hattoki mana o'zim Instagramda Dervish Note sahifasini yuritaman, balki ba'zi bir tinglovchilarimiz bu sahifani kuzatishadi. Aynan mana shu sahifada tarixga bag'ishlangan reelslarni tayyorlashda ham men kundalik har kuni, ya'ni o'sha sun'iy intellektga murojaat qilaman, ChatGPTga murojaat qilaman va ustoz aytganidek, bugungi kunda bu unsurlarsiz, bu elementlarsiz hayotimni qaysidir ma'noda tasavvur ham qila olmayman. Va bu texnologiyalar tabiiyki kun sayin, soat sayin, soniya sayin taraqqiy etishda davom etadi va biz faqatgina ularni o'rganishimiz, ulardan ijobiy tomonlama foydalanishimiz maqsadga muvofiq bo'ladi. Ustoz, tashrif uchun ajratilgan qimmatli vaqt uchun va eng asosiysi bilimlar uchun sizga alohida tashakkur deymiz va o'ylaymanki, bu sizning ishtirokingizdagi so'nggi podkastimiz emas, chunki kelajak doimo insoniyatga qiziq bo'lib kelgan va nazarimda tinglovchilarimizga bugungi suhbat ham tabiiyki manzur keladi. An'anaga muvofiq suhbat so'ngida sizlarga murojaat qilaman, hurmatli tinglovchilarimiz. Layklar, izohlar bu qurultoy loyihasini qo'llab-quvvatlashingizdagi eng muhim elementlardan biri hisoblanadi. Shuning uchun layklarni ayamaysiz degan umiddaman. Aynan mana shu nuqtada suhbatimizni, qurultoyimizni yopiq deb e'lon qilaman. Barchaga rahmat, salomat bo'linglar.